Saint-Yot.com. Halimaxon baranessa. Oh, oppoqqini, do'ndiqqini, qor qiz. Boshda aldavotchi savolni yopamiz kerak. Salomlar. Salom. Yaxshimisiz? Rahmat. Xudo shukr. Ancha o'zingizni oldirib qo'yibsiz. Yo'q, endi azgina. Azgina. Birinchi beradigan savolim albatta shu qaddi-qomatingiz haqida bo'ladi. Chunki mana qanaqa narsa bor-da, inson tanasidagi aybdan deymizmi? Azal-azaldan komik taraflama foyda ololgan va bu albatta iqtidori bo'lsa ham, albatta iqtidori orqali foyda olgan. Lekin to'lalik hamma yoqda baribir birdek zararli tushuncha. Siz har qancha iqtidor taraflama bundan juda bir non topishga kuningiz qolmagan bo'lsa-da, ammo mashhurlikka erishib kelmoqdasiz. Baribir ko'ngil degan narsa bor va baribir ayolsiz. Hazil-hazil bilan, ammo to'lalik borasida ko'nglingizga tegadigan paytlar ham bo'ladimi? Aynan shu masalada. Ko'nglimga tegmaydi, chunki yoshligimdan to'laman. Tug'ilganimdan to'laman deyman, chunki men yoshligimni hamma rasmdan kuzatsam to'la. Birinchidan, ota taraf, ona taraf bizda hamma zot doramiz. Hammamizda to'lamiz. Bizani uyda bizani adam opam tarafda hech kim nozu odam yo'q. Masalan, qizlar bir deydi, bir 18-19 gacha o'zini ushab tursa yerga tegandan keyin qo'yib yuborishadi bizda. O'shancha ehtiyot bu bizani qizlarni olishadi. Keyin yotiroqdilar ham o'sha parodiya shunaqa bo'lgandan keyin ozgin deb qunaqa katta talab bo'lmagan uyda. Keyin menga xalaqit qilmagan hech qachon. Chunki men o'zimni har doim yaxshi his qilganman. Keyin masalan, "Nima tashabsiz?" degan savol kelsa, oila qurgandan keyin bolali bo'lish uchun ba'bir dietaga o'tirildi, ba'bir shu gormon ichkin dedi, doktorga borasiz. Bo'yingizda bo'lmayapti, endi to'lali, misolchi ayol, to'la ayollarda homilador bo'lish qiyinroq bo'lar ekan. Endi yurdi, 28 yoshda yerga tegdim. Bir yil yurdim bo'yimda bo'lmadi, doktorlarga qatnadim, ba'bir vest tashlay, 30 kilo, masalan, borgan klinikaman, 30 kilo vest tashlamasang bo'lmaydi. Chunki tug'ishing kerak, xolisanmi dod? Tug'asan-dod. Shu narsani qilmasang dedi. O'zi sog'lig'ingizga qaramasangiz bo'lmaydi. U ishingiz, karyeringiz ketib turadi. Bolangiz ertaga yig'lab qoladigan bolangiz. O'shaning uchun. Keyin shu o'shanga xalaqit qilmagan taqdirda ham bolam uchun bola bo'lish uchun vest tashlashga majbur bo'ldim. Hozir katta bo'lgandan keyin balki unaqangi bir haliga masxaralash boshqa narsalar bo'lmaydi. Vaholanki internet degan balosi chiqqandan keyin o'tta har qancha haliga marazmatik deymizmi, qog'ozga o'raganda shunaqa insonlar borki, shaxsiyat tugul hamma narsaga, hamma kim zo'r bo'lsa, o'shanga ham yozishadi-da, mana shunaqa odamlar bor. Balki bu qanaqadir psixologik kasallikmi, tushunmadimmi? Aytmoqchi bo'lganim, o'sha yoshlik davrida, maktab davrlarida anu masxaralash, yuziga qarab masxaralaydigan paytlarda shundan qanaqa o'tgansiz? O'sha paytlar xohlamaganmisiz o'zi? Messiyamizmi? Balki ozarmi? Sinfda baribir siz bitta shunaqa to'la bo'lgan? Ha, bitta men bo'lganman, lekin maktabda mendan bitta yosh kichkina sinfda ham bitta to'la qiz bo'lgan, 3-4 ta to'la qizlar bo'lgan, lekin to'lalar ham menimcha bitta ikkita xilga ajraladi deb o'ylayman. Nimaga desiz, odam o'ziga ham bog'liq-da, qanaqadir gap eshitishmi, javob qaytarishmi, masalan, ha deb gap eshitursangiz, o'zi bizda o'zbeklarda to'lalar o'zimda yop yurishga, hamma narsa qo'shmay, keyin kiyimni ham odmiroq kiyishga, masalan, isib ketgan taqdirda ham uy ichida nimadir kelsa, ko'chada sal bundoq svobodniroq yurish olmaydi-da, to'la ikkiga bo'linadi. Masalan, men ikkinchi turga kirishim mumkin. Menga yarashsa, agar qulay bo'lsa, agar meni, masalan, badanim hali ajin tushmagan yoki qanaqadir dog'i yoki qizargan pesi bo'lmasa, va kiya olaman. Semiz bo'lsaman, chunki meni odamlar o'zi mana shunaqaligini biladi. Kecha ozg'in bo'lib, agar semirib ketganda, voy semirib ketdi, mana buni kiyib oldi desa. Yoshligimda shunaqa narsa bo'lgan, lekin yoshligimda mana shu bo'g'chaligimdan xarakterim o'g'il bolacha xarakter bo'lgan. Hech kim masalan orqamdan gapirgan bo'lishi mumkin, lekin yuzimga gapirmagan. Ko'chada, boshqa joylarda voy ani keyin san'atkor bo'lganimdan keyin voy ani semizni yoki odnoklassnik birinchi chiqqan masalan boshqa mana Instagramlardan oldinda o'shalarda yozgan bo'lishi mumkin. Unga joyida javob berilgan, lekin hech ham xafa bo'lmaganman, chunki men kasaldan semirib ketmaganmanda, chunki men borim mana shu yerda. Kasaldan, o'sha kasaldan bo'lmagani uchun siz hech harakat qilmagansiz, masalan, yoshlik davrida muhabbat, birinchi muhabbat. Men ishonasiz, men bo'lmaga yoqish uchun. Yo'q, mana mana shu 11 yil men bilan o'qigan sinfdoshlarim masalan ko'radi, eshitadi. Hammasi, men hech qachon qizlar bilan
Mashina qanarsa to'g'risi yigit, ayaqqa bordim, kinoga chaqirdi, podarka berdi, voy u popdi quchoq. Unaqa umuman unaqa deyman. Men to'rimda men bunaqa bo'lmagan. Men chunki yoshligimdan sportga borganman, boksga karatega. Qalbchi, ko'ngilchi. Shunaqa bo'lgan, lekin qiziqish bo'lmagan. Bilmayman, xarakter shunaqa. Hammasi o'g'il bola o'rtog'im, umuman qiz bola o'rtog'im bo'lmagan. Misol uchun qalaysan, sindosh bo'lishi mumkin, yig'ilishlar bo'lishi mumkin, lekin o'tirib dardlashib, gaplashib, ana sirlashadigan bo'lmagan. Shunaqa narsa. Kelgan misol uchun, ana to'ydan oldin ham, misol uchun, voy ozishim kerak, meni er olmadi, yo'q, unaqa narsa yo'q. Men umuman harakat qilmaganman. Lekin men oziga yetgan gapim, faqat shu gormonal narushenie bo'lgani uchun, majbursiz degani uchun shu narsaga qo'l urdim. Eslashga. Bo'lmasa boshqalarning gapi bilan hayotda ish qilmayman. San'atga kirib kelishchi, masalan, endi biz bilamiz, biznes sohasidagi deymiz, ammo pulga kirib kelmagansiz-da, masalan. San'atga kirib kelishingiz tarixini ham hamma yoqda intervyularda o'qiganmiz, Shukrullo Isroilov sababchiga va hokazo. Endi etomar ko'pchilik masalan o'zini o'sha tanasini haliga yetgandek azal-azaldan kimlardir bo'yi past bo'lsa, masalan Obidaston ham, lekin iqtidori ham bor. Siz shuni san'at orqali shundan foydalanishga kirganmisiz qanaqadir? Balki shuni yo'lidami? Foydalanish u misol uchun birinchi qiziqish bilan kirildi-da bu narsaga. Qiziqildi. Masalan, men eta olaman 8 yil, 10 yil men hech qaysi san'atkordan bir sim pul olmasdan konsertida ham chiqqanman, klipida ham, kinosida ham chiqqanman. Chunki menga misol uchun men havas uchun qilganman. Agar shu masalan teatral institutda ham o'qidim. Kontraktda o'qiganman, lekin masalan san'atdan pul topmay, o'zimni boshqa biznesimdan olib kirib tiqqanman-da pulni. Lekin men o'shandan foyda ko'rmaganman. Chunki men to'yga ham yurmayman. Masalan, qalandir taklif Shukrullo Isroilov bilan birga chaqirilsam, hozirgi kunda Sardor Rahimxon bilan birga chaqirilsam, keyin o'rtada qalandir san'at yaxshi ko'radiganlar Shukr aka bilan men vidushi qilsagina boraman. Yoki to'ylar bo'lgan Mirza teatri bilan hammamizni drujbada qo'yilgan konsert programma qilib to'yxonalarga olib kirganmiz, katta to'ylarga kirganman. Lekin oxirgi paytda, oxirgi 2-3 yilda, masalan, tanlamayman san'atkor kim-kimu, lekin endi chiqayotganligi iloji boricha aytaman. Mana olib chiqmay qo'ya qoling deyman. Ustidan o'tib ketib qolamiz-da, to'g'risi. Agar taniqli san'atkorlar bo'lsa, mana qilib berasan desa, ular shundoq ham biladi, o'zi necha pul berish kerakligini bosh qilishga. Raskurtkaga ishlatib yuramiz. Boshqa iloji yo'q. Endi hech qachon demay, kompleks bo'lmagansiz, hech qachon uyalmagansiz. Erim ham ozmagan deydi, to'g'risi. Boricha qabul qiladi. Lekin endi qarang-da, hammaga yoqishim shart emas degan shiori qo'yib qo'ygansiz Instagramda. Boricha qabul. Nima uchun sizni shunaqangi ko'p holatlarda uchratamiz? Kimlar bilandir shu, agar sizni qomatingizga nisbatan deylik, fikr bildirsa urushib ketasiz. Agar kompleks bo'lmasa. Yo, agar kompleks bo'lsa, masalan, bir xil manaqa yozib ketadi-da, donbosiz yarashadi yoki misolchi donbosiz, boshqa ish qiling desa gapirmayman, donbosiz. Masalan, har xil og'zdan chiqib ketgan gaplar bor-da, lekin kirsangiz nol profil. Men aytaman, bashara emasmini qo'yib qo'y. Yoki men telefonga qilsam, samana gap aql yetmaydi-da bu narsaga. Kimlardir. Men bu narsani ko'p kuzatganman. Men uchun ancha provokatsiya bo'lgan. Kimlardir kiradi, xolang ham, ering undoq, men undoq qila qatdan topding, sasiding, achiding, bichiding, menga men bundoq gap. Agar boshqa taraflama yengil gapirib ketsa gapirma, lekin shaxsiyatimga immunitet, masalan, men to'g'ri shu narsa bo'yicha kirdim, lekin masalan, meni haqoratli masxara qilishga haqqi yo'q-da. Masalan, donbosiz, masalan, hammangiz yarashmadi, men rolingiz bo'lmadi. Sizga o'tirmabdi desa, men gap yo'q, tanqidni ko'taraman, lekin shaxsiyatimga tegib, o'ting undo, men rasmimni mana bunaqa joyi, mana bunaqa tushib qopti desa, ularga emasda gapirish. Men birovniga kirib, obsujat qilmayman tanasini. Meni ko'rishi tanima, kim bu o'zi? Tanimayman deb yozganlarga aytaman, tanimasang, nima o'tiribsan mani profilimda? Tanimasang, chiqib ket mani joyimdan. Mana shunaqa narsa-da. Aynan shu mavzuda ko'tarmaslikni iloji yo'q, o'zingiz bilan ham bir uchrashganmiz, aytgansiz shu provokatsion narsalarni. Aynan sizni agressiv harakatingiz haqida-da. Mundoq qarasa xonanda emassiz-da, rokchi ham emassiz-da, yarasi. Ham qiziqchisiz, lekin agressiyangiz ham xuddi o'shanchalik. Masalan, bizga screenshotlar juda ham ochiq ko'p jo'natishadi. Men sizni o'zim ko'rsatgan paytim ham bo'lgan, tushuntirgansiz. Buni o'zim ham tushunaman. Sizni tanqid qilib yoza olmayman, qo'lim betlamaydi, sabab meni o'zimga ham shunaqa profillar tushadi. Qanaqadir endi menga-ku tushunarli hol. Biz tanqid qilamiz, kimlargadir yoqmaymiz, kimdir dumini bosamiz. Siz nega sizga tegishadi? Nima uchun mana shu komik darajadagi
pozitiv inson bo'lsangiz. Hech kimga yomonligingiz tegmaydi. Qaysi taraflama sizning dushmanlaringiz bo'lishi mumkin? Men tushunmayman shu narsaga. Men aytaman, kimga? Men misol uchun mana bilganlar, misol uchun san'at sohasida ham hamma bilan misol uchun yaxshiman, lekin rasta yana demanda. Masalan, u ani yotib olmayman hech kimning oldiga, kitta narsa, lekin hurmatimni qilib chaqirsa boraman, chaqirmasa yo'q-da. Mani bilgan odamlar, men bitta narsa bor-da. Haqiqat bo'lsa, liboy bilan urishaman-da, to'g'risi qanaqadir. Men to'g'ri bo'lsam, qaytmayman-da sarvar orqaga. Shu narsa bor, lekin nima sababdan menga mana shunaqa narsalar yo'lsa, men ham tushunmayman. Dob qarasa, agar men mana shu yashab o'tgan 36 yilimda, 36 yilda men kimgadir nimadir qilgan bo'lsam, men bitta ikkita qilgan aybimni bilaman, o'sha ham o'z-o'zini oila-o'zining ichida bo'lgan narsa-da, ko'chada yeman qilmaganman-da, misol uchun. Xalq emas. Qilgan bo'lsam, bir kun aybimni tan olib kirib kechirim so'ragan joyim ham bo'lgan. Mana shunaqa odamman-da, men o'ylayman, agar menga yetib kelsa, xudo gaplab, uni gapi mana gap qo'yiladi. Agar mana o'zim bitta qarindoshim shu ish qilgan, yozganda aytardim, alamini hammani oldi, ovoldi menda. Men tinasi qilib ketuvdim-da, aytardim-da. Masalan, yoshlikda kimlar bilandir urushganmiz, boshqa u yoshlikda o'tib ketgan narsa. San'at sohasiga kelganda bitta san'atkorga ham, masalan, chi men misol ketgan joyim yo'q. Kimdir bo'lishi mumkin, bitta. Lekin boshqa hech kim emas-da. Bilmayman kimning orqasidan shuncha gap keladi menga, tushunmayman. Lekin men ham jim o'tirman. Nima sizga yarashmaydi, unaqa javob bermay, ahamiyat bermay, nima bir xilliga o'xshab o'chirib o'tirmay yoki umuman o'chirmaydiganlar ham bor-da. Men javob beraman. Men aytaman, nima lo'xmanmi sallaga deyman. Eshitib indamay o'tib ketadigan. Meni biladi-da, men nervist qilishimni. Shunga yozadi. Mani bilgan odam qiladi-da bu narsa. Sabab bilmayman, masalan, men hech qachon xalqqa chiqib bittasini ustidan qotib tashlab yoki Instagramda o'tirib olib hammasidan kulib yoki men mincha problema ko'chada. Bundoq qo'ysa bizani ham o'qiydi, kecha masalan xohlaganimcha ko'chada problemada, bitta javob borsa behurmatlik qildi, bir xillaga o'sha shartrasim ol, mana bunaqa qilmaymiz biz, o'sha yerda ishlatib bir nonni yarimta qilmaylik. Lekin bilmayman, o'shancha aytaman, hammaga yoqishim shart emas. Bir xil paytda shunaqa rol bo'ladiki, o'ynolmayman deyman. O'zimni men o'shanga loyiq emasman deb o'ylaymanda. Mana shu o'zimni xarakterim bor-ku. Masalan, yumshoq. Mana shu oxirgi o'z-o'zani konsertda ham umuman boshqa obrazda chiqishim kerak-da. O'sha o'ynagan o'sha restoranda qiz to'g'risidagi anaqani, xo'jayinni qizi to'g'risi Latifa umuman boshqa narsa bo'lish kerak-da. Men o'sha narsa o'zimni ko'ra olmayman. Xalq uchun san'atkor bo'lib berishim kerak-da. Masalan, agar men shaxsiy hayotim bilan uni bog'lay olmayman-da. O'shaning uchun ashula ham aytib ketishim mumkin. Masalan, o'zi eskida men bitta narsa xoisimni chiqqanda onam rahmatli she'r yozardilar-da o'zi. Bizning zotda umuman san'atkor bo'lmagan. Umuman hamma boshqa sohalarda ishlashgan, boshqa biz ham men ham boshqa sohada ishlagim kelgan, lekin opamda qanaqadir she'rgani. Opam she'r o'qib berishni yaxshi ko'radi. Ulfatlarda o'tirib, ana, ha, gaplarda o'tirsa she'r o'qiydi. Mana shu kitob, men lekin niyat qilib qo'yganman o'shani kitob chiqaraman bir qanaqadir xudoidan, uyimda bir tadbirdan hamma qarindoshimga beraman degan niyatim bor. Shunaqa narsalar, lekin uyimizda masalan she'rlar Jo'rayev ashulasi yodlangan, chunki Komolni Rahim ash adam yili qotdi shu uyimni mayitfon bo'lardi, hali ham bor sharp degan mayitfon bo'lardi. O'sha mayitfonni qo'yardi, quloqiga o'tirib qolgan. Hamma ashulalar misol uchun oxirgi masalan 3-4 yil demasa, oxir hamma ashulalarni yoddan bilardi-da. O'sha san'atga qanaqadir o'shani etib, o'shanga raqsga tushib, mana shunaqa moyillik bor edi-da o'zi, balki shu belgi bo'lganmi. Lekin xarakterim jihatdan qo'polman juda ham. Chunki xarakterim yoshligimdan shunaqada hech o'zgara olmadim, to'g'risi. Ana bir ikkita joyga ham aytganman, rahmatli qaynonamga ham aytganman, bitta uzrman, siz oyijon deya olmayman. O'zim onam opa deganman, ayta olmayman. Qanaqadir ana 200lamachilik yoki ana qila olmayman-da. To'g'risi-da, mana shunaqa borini aytganman-da. Men aytganman, ko'cha-qo'yni supura olmayman ertalab turib, chunki men uyimni supuradigan odam bor deyilgan. To'g'risi, haqiqatni aytish kerak-da. Chunki o'zgara olmayman-da. Sardor, men birov uchun qanaqadir o'zgarishim juda ham qiyin-da. O'shaning uchun bilmayman endi. San'atda ham rollarimni o'shanga qarab o'ynashga anaqa qilaman-da, majbur bo'laman. Kelgan taklif qilingan masalan, o'zi qanaqadir kinolarda onasini o'ynab, opasini, yo'q, men hali bunga ham tayyor emasman deyman. Lekin boshqa tarafchi masalan, ba'zi madaniyat vakilisiz, men kuni kecha boshqa bitta mavzuda shu, lekin shu madaniyatga taalluqli bo'lgan mavzuda xalq artistlarini savol javob qilganingizda Ozodbek Nazarbekov aytdi. San'atkor xohil-xohlama o'zidan odamlarni ergashtiradigan yo'lda. Lekin uni etlolmasa yo'ldan qochdi-da. Sizga masalan aytmoqchiman, siz shuni his qilasizmi o'zi, shu ba'zi odamlar ergashadi, masalan
Da qaraydi va Halima zo'r javob berdi. Endi men ham javob beraman, digdigon bo'ladi-yu. Shu taraflarni o'zingizni tarbiyalashga harakat qilasizmi? Shu taraflarni tushungan qoldi. Men odamlarni qanaqa ergashtirish xohlayman, bilasizmi? Mana bunaqa narsa bor-da. Imini to'la ayollar. Bizda o'z boyiga yetgan narsam-da, ozgina bo'lsa ham, no dunyo qarash. Masalan, oddiy o'zim yonimda mana 8 ta 10 ta chiqayotgan do'mboq qizlar. Masalan, yig'dim internet orqali, casting qildim, yo'q 30 tacha qiz keldi, tanlab oldim. Menga bir xillang yuzi do'mba, ham yo ozg'iroq bo'lsa, meni oling, chim narsa o'rab chiqaman, deyapman. Imingni borini oldim. Hammasini so'rasam, bittasini eri yo'q, 7 tasi erga tegmaganda. Katta qizlar-da, mana 27, 28, uje katta-da. Hansa do'mbolik uchun erga er olmaydi-da, chunki masalan, yoki ozo olmaydi. Yoki qila olmaydi. Men ularga birinchi yig'ilganda aytaman, suhbatni mana qara. Uyalma. O'y masalan o'yna ber, narsa qilib ber desiz, bekit turadi o'zini. Anaqalarni bekitdi va bugun kaset taqib keldim, bugun bu chiqib boshqa kelmaydi, qo'yib yubor o'zingni. Boshingni balarroq qil, anulidan sen zo'rsan. Zo'r bo'lmasang chiqmaysan sahnaga deyman-da. Shunaqa qilaman. O'zgarish tarafini o'zimda o'zgarishim qiyinroq deb o'ylayman, Sardor. O'zimga o'xshagan qizlarni o'zgartirishga harakat qildim-da. Chunki uje Kompleksdan chiqarish kerak. Kimli, masalan, shimga o'tish yoki masalan, mana qanaqadir anaqaligi bo'lsa ham, masalan, kelishni vesini har doim o'shandan uyalib yurgan bo'lsa ham, lekin sen bunda chiqib berginda uyalmagan ko'rasan deb. Sen bunda ozgina fikrini o'zgartirdim, uje kiyinish madaniyati. Shu taraflama odamlarni ergashtirib qildim. Ey, bitta qizim bor, Umina degan qiz. Ush kanizani, ashulasini, do'mboqlarimni erga berayin deganda hammasiga oq ko'ynak tiktirib berdim. 10 ta oq ko'ynak tiktirdim. Uzun kelin ko'ynak. Niyat qilib o'sha qizga bitta qizimizga kasetdan keyin sovchi kelib to'y ekan. Opa sizlarni kasetdan keyin ishim yaxshi bo'lib ketdi deyapti-da. Qanaqadir o'zgarish bo'lsa men xursandman-da. Endi men kimga agar misol uchun o'zgarish kerak bo'lganda ota-onam uchun o'zgargan bo'lardim. Mana desang o'zgar deyishganda o'zgaraman, lekin boshqasi uchun o'zgarmayman. Nega unaqa talab bo'lmaydi? Qizim ozgina sovchi kelish kerak bo'lmagan. Yo'q, opa, men ishonaman, hammani oldi aytaman. Bitta sovchi kelgan menga, 22 yoshim, shu onam o'lmaslaridan oldin. Bitta sovchi kelgan, opa, men tegmayman bu bolaga deganman. Nega? O'sha opam sekin kasal mazalari bo'lmay, qariyadigan odam bo'lmay, mashina endi singlim ikkita opam yerga tegan, men bilan singlim, singlim kasal, yosh. De, endi men qarashim kerak-da. Agar men yerga tegib ketsam, sizga kim qaraydi? Degan narsa bo'lganda, endi qiz singlim bilan u bir kun, men bir kun nochi mashinaga qarab o'tirgan paytimiz bo'lganda, yo'q deganman. Men kelgan uje anchamanda 6-7 yildan keyin turmushga chiqqanman-da. Bitta sovchi kelgan bo'lsa, unga siz sovchi qo'yganmisiz o'zingizga? Yo'q, yo'q, erimni qaynonam kelganlar uyga. O'zi erim ham began emas-da o'zi, tegi. Katta opam qo'shnisi, shunaqa. Mashhur bo'lganingizdan keyin. Ha, men 2006. Siz muxlisizmi o'ylaymi? Endi meni muxlisim bo'lganlar yo'qmi? Men ular bilan to'satdan ko'rishib qolganman-da. To'satdan ko'rishib qolganman. Hali gapni aytyapsiz, semiz qizlarga masalan anaqalar sovchi kelmaydi. Do'stlar, sizga qanaqa bo'lgan shu qiz odamlarga? Hozir eshitsiz, masalan, qizlar hozir endi men dietda, fitneslarga boradi, to'g'rimi? Qatnashadi. Mani paytimda masalan, to'g'ri, qiz bola o'rtog'im bo'lmagan, so'ramagan mana dars qatnashdingmi? Nima esa anaqa qiziqmaganman, to'g'risi. Biz endi boshqacha shu nima desam, ishga berilib, men hozir aqlimdan 96-yil amir ishlarkanman deyman. Men maktabni bitirdim, men ishga kirib ketganman. Chunki maktab boshlangan payt 11 institutda odam o'tib qolganlar-da, sentyabr oyida. Bo'ldi, men bizlar o'g'il yo'q, uyda boqadigan yo'q deb faqat fikr xayol, pul topish, ishlash, mana shu oilani boqish, uy ushlab turish, onani ushlab turish bo'lganda, boshqa narsa bo'lmagan. Endi amakilarim, tog'alarim bo'lganlar, hammasi o'zini bola chaqasi bor. O'g'il bo'lmagan oila. Bizda yo'q o'g'il. 4 ta qizmiz bizda. Siz 3-chi qizman men. O'shanda mashina qilib qotib qoldim-da. Keyin qiziqmagan ozishga opaman misol uchun. Oz demaganlar, haqiqatda yetmaganlar-da. Chunki meni opam, katta opam mendan to'la bo'lib yerga tegan. 19 yoshda tegib ketgan lekin u bor-ku. Ikkinchi opam, bizda mandaqa birinchi opam to'la, men to'la. O'rtadagi ikkinchi bilan to'rtinchi ozg'i. Hozir ular ham hozir semirib ketgan. O'sha paytda shunaqa bizankilar zo'r qushab turadi-da o'zini. Keyin qo'yib yuboradi. Kanizani go'zal qo'shig'ini aytdingiz. Bu Kaniza tarafdan sizga
reklama uchun taklif bo'yapmi qayta? Yo'q, yo'q. Men kaningizga o'zim aytdim, kaningizga dedim. Shukr shu dasturiga dedim. O'zi boshqa san'atkor ashulasini qilyotdi. Shukr ekam aytdilar. Hali dedim, men ashulani eshitdimmi dedim. Eshitdim. Bir ikkita joyda ko'rdim hamsa. Mana shuni qilgan dedilar, mana shu ketadi. Lash kaningizga aytman, sani parodiya qilsam maylimmi ham nima dedim. Bizga kerak edi. Bo'ldi, qiziqmi? Keyin progressivni berdim. Konsertda eshitdi nima bo'lganini. Unga jam aytmadim. Aytgan studiyasiga borib, ming so'rab o'sha yerda yozib keldim. Shatta yozib qilib keldim. Qiy qizlar bilan raqs qo'ydi de o'shanga. Shaxsiy hayotga juda ham ayniqsa shu eringizga yopishib olganlar ko'p. Neki, bu mashhur bo'lgandan keyin qo'pol bo'lsa ham bor narsa aytaman, shunga baribir javob berishingiz kerak deb o'ylayman-da, men ochuvchasiga. Qo'pol bo'lsa ham, o'zi bu prosta nomiga Halimani o'zi o'ylangan, o'zi uni bolaga. Qatta baribir ishlaydi, uni boqib o'tiradi, mana shunaqa narsa. Puliga o'ylangan, puli bo'lsa nimalar bo'lmaydi, bu narsa. Shunaqa deyishadi. O'zimni ham yuzimga tushgan, eringiz bilan 10 yillik kontrakt tuzgan ekansizmi deyishgan menga. Bu bo'lganda, laboy shunda gapirishgan menga. Sal gapirgan odam ham mashinada edi o'zi. Endi shuni ochuvcha gapirdi-ku, turmush o'rtog'ingiz o'zi qattan ko'rgansiz, kim bo'lmishligi, qanaqa qilishsa endi bunda ochuvchasiga. Erim oti Jaloliddin Kuchkarovich deb qo'yaman. Endi familiya qaynatam otlar Qo'chqor ekanda. Yo, san'at sohasida emas. San'at sohasida. Qaynatam o'zlari danna bo'lishi bo'lganlar. Kamazlar Rossiya qatnaydigan shunaqa odam. Erimgila 6 o'g'il. 6 o'g'il eng kichkinasi. Mana shu eng katta opam Yangobodga kelin bo'lib chiqganlar, o'sha mahallaga. Uchastkani sotgandan keyin o'sha Slonima degan joy bor, Kadishvan yonidagi domda, o'sha yerda turishganda sinim mendan oldin turmush qurib ketganda, men chiqmaganman, sinim yerga berib yorganmizda, opa men tegmayman, u bo'lgandan keyin. Sinim o'g'il tug'gan, o'g'il to'yida, xullas uyi remont qilishga, endi hasharga kelgan hamma. Ikkita pochcham, o'sha o'rtoqlari, endi men ko'chada ishlab yurgan paytim. O'shanda bular olib kelganlar, qo'shni Jalol olib kelganlar-da. Qarashib olishgan, boshqa qilishgan. Keyin ja pochcham aytgan endi ozgina anaqa qilib, ja ulfatchilik qilib o'tirishganda, hali san so'rayapti mana shu bola, yo'q, nima men so'rayapti deyapman. Kichkina bola-yu deyapman-da. Nima qildi kichkina bo'lsa yo'q, keyin men endi ertalab chiqib ketaman, kechqurun kelaman. Kelib peshingacha ishlashgan, keyin ertasi kuni so'rib bo'yashgan, keyin semon qilishgan, xo'llarni nima qilishgan, o'shanda telefon nomerimni umid bergan, opa, meni gaplashib ko'r. Jussa bo'yicha? Yo'q, yosh bo'yicha. Yosh, ha, jussa bo'yicha ham kichkina endi, 21 yashar bolada endi shu paytda. Men 28. 7 yosh kichkina deyapman-da, 7 yosh kichkinasan, bor gapi yo'naqa. Keyin men qo'pol edim, gaplashmasdim. Nima qilsa, qilma menga. Mana shunaqa qildi endi. Men telefon olibdi, og'ayni qaraydim, bo'lib yurgan paytlida endi bo'lsa qatta diskotekaga ketdi, olib ketlaring yoki men o'zim boraman, bo'ldi-da o'shunaqa. Iras telefon qilib, "Alo, yo, yo'q, nima deyapsizlar? Bo'lmagan voqea, garoch." Keyin opalarim aytgan, "Seni olmoqchisan, aldos, hazillashma" deganman-da. Ertasi kuni ertalab hamma kelgan, joylar qilishgan, bir bola ular, "Ha, sen qaynanam kelganlar keyin." Kelib, shuni o'shanda eslolayman, opalarim bilan gaplashgan, keyin nima yurilsam tug'ishim kerak, bolachaqa kerak, nima o'tib ketasam shundoq, tuda-suda qilishgandan keyin, mayli deganman, unaqa yaxshi ko'rib sevmaganman to'g'risi. Qanaqadir endi menga yangi tema bo'lgancha qanaqadir yoqqanday gapni tushundingiz, mana shunaqa bo'lganda. To'yingizda ham ko'rganmiz tarqalgan videoda, telefonda gaplashib to'yingiz bo'yapti, farqi yo'q bo'lgan. Rasa unga o'zim ana uyalib bir nimalar bo'lib to'yda ham rasa prikollar bo'lgan. Xullas 15 kun 20 kunda to'yim bo'lib ketgan mana. De shu to'ydan keyinchi xuddi shunaqa qanaqadir bir o'yindek kechuvdim xabarsiz sizga? Yo'q. Qaysi paytda bu xo'jayinim degan tushuncha yetib keldi yo'q hali. Yo'q, to'ydan oldin u narsa bo'lgan. Chunki uni to'ydan oldin baribir to'y yugur-yugurlari, o'sha qo'yni qidirishga tushasiz. Hech qatta yo'q.
o'stirish kerak. Choch nima bo'ladi? Nima qanaqa bo'ladi? Bo'yimiz baravar. Men o'zi kablok umuman kiymaganman. Nima kiyaman? Krossovka kiyib olaymikan? Yoki nima qilish kerak? 42-chi razmer makkasini topilgan oppog'i yo'q. Unga gul yopishtirilgan. Rasa tashvish bo'lgan, o'zi oson bo'lmagan. Babir misol uchun biz endi ko'chadan osmondan tushmaganmiz u Babir. Tili taxtli odamlar, bolalarimiz, paradishni oila. Opam qanaqa odamga nima qilgan bo'lsalar, kiyim kechagi joyida dazmoli, ovqat hamma narsa shu narsa bo'lgan. Keyin o'zi shuncha payt o'ylamagan narsangiz o'ylagansiz, qachon xat bo'laman, qachon tug'amanga o'tib olar ekansiz. O'zi hammada shu ekan, yurar ekanda keyin esiga tushib qolar ekanda. Jami bir xillarga o'xshab, sevishib, anaqa yurmagan bo'lsam, keyin turmushga chiqqandan keyin hammasi bo'lgan. Chunki bar uyda kattalar bor, xolalarim hammasi kattalar. Tushuntirib endi bu hayot endi ozgina o'zgarishing kerak, sal anaqa bo'l. Lekin aytganman, men sal derskiroman. Meni so'kmayman, aka, harakat qilaman, yaxshi qiz bo'lish kerak deganman, nima deyman endi boshqa. Manfiyga musbat va musbatga esa manfiy to'g'ri kelgandagina deyishadi-yu. O'shanga qarab siz oiladagi liderligingiz sira emas. Yo'q, men unga liderman. Men hech qachon men yo' demayman. Men aytaman, ha, misol uchun de, qanaqadir. Endi misol, mendan 7 yosh kichkina bo'lgandan keyin erim, baribir endi men hayotni ko'proq ko'rganman. Endi men hozir bilgan odamlar, buni artist ba'zi qilib yuradi, falon pison deyish mumkin. Lekin qancha elanganimizni bizani uncha-uncha odam bilmaydi. Bu boshla nimalarni ko'rmadi. Hamma narsa chidab, yonimda turib, yaxshi yomon odamlar nima desa turadi. Men ichimdagi dushmanlarim kimligini ham bilaman. Lekin masalan uyimdagilarni hamma eshitgan misol uchun bir yil yo'qotishlar, nimalardir bo'lganda yonimda erim turgan. Nima bo'lsa ham men mana shu og'ir xarakterimmi? Itmushu bo'lib hamma bilan urushib to'polonlar qilib yurishlarimmi? Tinasi erishim uchun hech qachon qaytmaymanda. Iloj boricha ushlab qolishga harakat qilgan yo'q, men qaytmayman. O'sha unga quloq solish demak o'shani yaxshi ko'rib qolganmi? Yaxshi ko'rgan insonga aytganini qilsa rahmat to'sib tursang. O'sha tashvishli kunlarda yoningizda bo'lgandan keyin o'sha his qilar ekansiz. Eringiz yoningizda turadigan odamingiz bor. Suyanadigan odam bo'lgandan keyin o'sha qanaqadir mehringiz oshiradi. Misol uchun bugun bitta ish, uchta ish qilish kerak bo'lsa, ikkitasini qilib berish mumkin. Buruchat qiladi, yoningizda bo'ladi. Qanaqadir masalan men yetib boram hozirgi kunda ham san'atkorimiz konsertda juda ko'p bu yoqqa yugur bu yoqqa yugur bog'chiga kechqurun kech kelaman ertalab tura olmasam bog'chiga olib chiqib qo'yadilar yoki mana hozir men o'tiraman bog'cha payt borib olib kelishadi mashida uy ishlarini ham berasiz yo'q yo'q uy ishini qilmayman bolalar masalasi shunaqa agar xo'jayinim yetib kela olmasa qo'shnimga olib turing bitta kaltsiz deb xullas nima desam ekan murosa borda biz kelishib ish qila olamizda uyda xo'jayinim частный ish qiladi unaqa davlat ishida ishlab yoki boshqa narsa yo'q misol uchun nima tirikchilik o'g'irlikdan aldoqchilikdan boshqa hamma narsa misol uchun biznesga kerak bo'lsa biznesga ham o'tib ketamiz O'zim ham uyishni uyimni tozalaydigan odam bor. Ovqatni lekin hammasini o'zim qilaman. Qozon-pozon berilmaydi, lekin uyim shu dazmol kirpir oila hamma yoni uyimni qiladigan odamim bor. To'g'risini javob bering. Hali keris hech tutib olganmisiz? Yo'q, unaqa narsa bo'lmagan, to'g'ri qildim. Yo, yo, yo. Endi odamlar masalan jasadga qarab gapirib yuboradi, lekin unaqa narsa. Yo, yo, yo. Lekin turmushga chiqqaningizdan keyin bir juda ham paradoks bir narsani kuzatdik. Menimcha bu ko'proq farzandli bo'lganingizdan keyin juda ham bir ayvonlik, juda ham nazokat. Shahzodalar juda bo'yingizga shunday taqib olgan. Yo'q. Ko'rinishlaringiz ham bu. Ko'rinishlarim. Choch kalta yo'q, manbili yo'q. Bu shunaqa muhitmi? Yo'q, haligi farzandlaringizni oldida bu qanaqadir bir majburiyatmi shunaqa man namuna bo'lishim kerak tarbiyada. Bolalarim kichkinaligida boshda to'g'risi mana tug'ishim bilan nanki boqqanda bolalarni bekitmaymanda. Bolalarni boqdi, keyin bolalar sekinda katta oyi, ada degandan keyin o'sha oyi adalik qilib berish kerak ekanda, qilib berish kerak emas, majburimizda, ani qush uyasida ko'rganini qiladi, o'zgarishimiz kerak. Masalan, anunga baqirib tursa bolaga, bolam asalim jonim qilinadi. O'zgarishim o'zim ham sezganman. Birinchi o'chirdi qanaqa sezdim. Chochim o'stirgim kelib qoldi-da. Bilmayman nimaga. Chochim kalt edi. Doim naqa qilib turardi. Afrokasichkalar qildim, keyin sal o'sib oldi, boshqa qildi-da. Keyin qaynini qaynatalik bo'lganda, qaynog'iz 6 5 ta akasi bor erimni-da. Misol uchun 4 bittalari qazo qilgan. Masalan 4 ta akasi bor.
o'shani oldin men anaqa yurmaysiz, keyin sal gaplar yig'ishtiriladi, so'kinib gapiradi bir xil paytda svyazka ketib qoladigan joylari. Lekin shu endi ko'chada yursangiz, masalan, oddiy shorti maykada ham chiqib ketsangiz, bu odam u yoqqa borishim kerak bo'lsa, kiyinishni o'zgartirib qo'yish kerak-da. Oyoqqa kira olmaysiz, qaynana qaynatasiz, keyin qaynanan u yoqqa bu yoqqa borish kerak, challandi, u qildi. Xullas garderob o'zgardi-da. O'zim bilmagan holda shunaqa bo'lib qoldi. Chunki bundoq yurdimda qarasam, mayka shorti tuda suda bo'lib ketdi-da. Yaras, nima o'taman, buni kiya olmayman o'zimman. Ishonsangiz, mana to'yimda 3ta dona ko'ynak tiktirganman. Bitta tafta ko'ynagi o'sha hayitda tushgan rasmim bor. Kelinlik hayitimda hayitchoq berilganda bitta yaxshi ingliski material qilganman, bitta pombaxt ko'ynak lozim, bitta tafta 3ta dona ko'ynak kiyganman. Ikkitasi lozimmi, bittasi uzun ko'ynak. Bo'ldi, boshqa hech nima ham yo'q edi. Har qatta yo'q edi-da. Hammasini bir rajinoy ko'ynaklar deydi, ya'ni ko'chani kiyimlari, futbolka yozuvli, so'kilgan bir bolalar, yirtuv, chirtuv, mana shunaqa narsalar. Blatnoy, krossovka, men hayotda qizlar narsasini kiymaganman. Men 28 yoshgacha faqat erkaklar magazinidan kiyib yur, kiyinib yurganman, chunki menga sig'adigan narsa bo'lmagan. Shuni uyda shunaqa siz tarbiya qilishganmi yo o'zingiz? Mana endi onamlar 21-22 yoshimda olamdan o'tib ketganlar-da. O'sha paytda men lekin men o'sha 96-yil maktab bitirgandan keyin institutga kira olmaganman. Ishlagani kirib ketgan tog'am aytardi, yubka kiyib yurgin dedilar. O'lganim kunidan borib bitta qatlandir koftalar olib, keyin kiyganman. Lekin ichimda shimla bo'lardi. Ko'chalarga chiqsam shunda tushib ketardim-da. O'sha narsa o'zgartirdi. Oila qurdim. Qandan keyingi gormonal o'zgarish. Shunaqa. Shunaqa-da. Endi mana qarang, 9 oy bolani ko'tarib yurgandan keyin o'zgarar ekansiz-da. Misol uchun qanaqadir injuli oldingi injulilaringiz so'kib baqirib bo'lsa ham xohlagan narsangizni mana shunaqa olib keltirib qo'yasiz. Уже yotib olib, endi birovga iltimos qilishingiz kerak bo'lib qolar ekanda, o'sha narsaga kelsak-a, o'ta artist yo'q qolish emas, любой ayol bo'ladi-da. Masalan, qaynanasiga o'tkazmasa ham eriga iltimos qilishni boshlaydi yoki mana yegisi kelayotgan narsa bormasa, qilib bering, olib kelib bering, уже kiyinish. Menimcha shu tug'ganimdan keyin o'zgardim. Keyin baribir qaynana qaynata o'sa-ji, yurishlik ko'payib ketib qoladi. Mana o'shancha ozgina garderob o'zgardi-da. O'shancha o'zgardim menimcha. Keyin o'sha choch o'sgandan keyin o'sha mana qanaqalar bo'ldi deb bo'ldim men o'sha ana. Lekin hech ham birovga o'xshayman demaganman. Rostdan ham. Ikkinchi farzandingiz qizi? Ha, qiz. Baribir namuna ham bo'lishga harakat qilsin. Ha, ha, ha. Endi keyingi ikkita adani nima qilaman deydi. Keyin uyda ham chi mana qanaqasi bo'lar ekanda. Qizingizmi? Qiz sirasi yoniga tushar ekan. Bitta ko'ynak tiktirsiz, masalan, mana shu ko'ynagimni ham qolganidan ko'ynak qizimga tikib berishdi. Mana shunaqa narsa-da. O'zi bitta narsa olsangiz qizingizga, masalan, bitta chet elga chiqib kelsangiz, bitta nimadir narsa olib kelyapsiz-da, masalan, bitta zo'r chinni qo'yasiz, ertaga qizimga qilaman. O'sha o'zi samasa bu hayot o'zgaraverar ekan. Hech kim mana bunday bo'lib qolmas ekan, men o'zimdan bildim. Chunki men 28 yil mana shunday yurdim-da. Hozir ham anaqa emas, lekin baribir qanaqadir o'zgarganimni hamma biladi. O'shangacha hech kimga putin bermaganman misolda ko'chada. Hozir masalan o'sha bir vaqtlar tarqalgan bir videoyingiz bor bozorda. Mashinada kirishmi chiqishda ish qilib kimnidir uraman qo'yaman deb yomon so'zga tapay. O'shani hozir ko'rsangiz hozir uyalasizmi? Uyalmayman chunki u stangacha aybdor bo'lgan. Faqat shu kimga keladi? Endi o'ti dela prinsip bo'lgan biz bozorchilik, tirikchilik qilgani kirganmiz. Sizga shunaqa taqozo bo'ldi. Manimcha o'sha kasbingiz ham o'sha paytdagi shunaqa dag'al bo'lishga taqozo qilamidi, bilmandek. Ha, shunaqa bo'lgan. Masalan, bitta savollar ham o'qidim. Bittasi yozyapti, valyutchi bo'lgan ekan, u yo'q. Biz tadbirkor bo'lganmiz, biz masalan, bizda so'mga sotiladigan narsani davlatdan sotib olish mumkin bo'lgan darajada abonent punktlar ochilgan. Ko'chadan bizga qora bozordan sotib olish og'irlik qilgan uchun shoqobchilarga borib, o'z-o'ziga, er-o'ziga, qaynanam nomiga olib endi tunu kun o'sha yerda o'tirganmiz. Farqi yo'q. Farqi endi bozor bilan bo'lgan narsa. Endi bir xilla shuni ozgina shu gapga anaqali ham sal nima deyish kerak ham o'sha ishga bog'liq bo'lib qolganda. Yaxshi gapirsangiz tushunmaydigan joyi bo'lgan. Samdor siz tushunadi yoki masalan bozor. O'sha paytda ham bozorga men o'zim o'sha birinchi chiqib ketgan videom birinchi shukr ekan telefon qilganlar. Nima to'polon qilib yuribsan bozorda videoga olishdi sani. Mashhur bo'lgan payt. Ha, 2006-yil, 2005-yil paytida chiqib bo'lganman. 3-4 yil bo'lganda chiqqanimga o'shanda so'ragan boshqa bir yangi ishchilar almashgan payti bo'lganda
ta'limga pul, men aytdim, chiqib ketayotganini beraman. Desam, yo'q, hozir berasan, hozir berasan. Xullas, oxiri shu chiqib ketayotgan shu janjal bilan tugatganmiz-da. Shu narsa, shu videoda meni so'kkan joyi bor-da. Men o'zimda o'chirib tashlaganman, telefon o'zgarib ketdi. Shu eshitsiz, mashinaga o'tirayotganda endi bu joyini qirqib tashlaysiz, xizmat ko'rsatib qo'yibsan deganda mana orqamdan-da. Keyin qaytib shu videoni ko'rsangiz ko'rasiz. Qaytib borib urishganman-da. Nimaga qaytganman? Odam saxir bor ekan. Lav oqarib ko'pirib ketganda og'zim qo'rqib ketganman. Lekin mana shunga urganimni bilaman. Chunki o'sha minisalarni taxlab qo'ymadim-ku, bir balodi baqirganman. Keyin shunda mashinaga o'tirayotganda shu gapni gapirganda eshitib qolib qaytganman-da. Bo'lmasa anaqa joyi yo'q-da, men uzr olib chiqib ketgan joyi ham bo'lishi mumkin o'sha joyda. Asabimga shu so'kkani tegib ketganda menga. Oxirgi payt mag'zun suratlar qo'yib, men senga kerak emasmi? Men senga kerak emasman, sen menga keraksan deb. Ha, siz menga keraksiz, men sizga keraksiz. Va hokazo. Ha. Dramanas-ku. Ha. Bu gap Mirzabek Xolmedov gapi o'zi asli. Suratingizdagi qiyofa. Yo'q, qiyofa meniki. Qiyofa yo'q, gap shu. Nimadir temaman, misol uchun oilada hamma narsa bo'lib o'tadi-da. Masalan, men erimni telefoni Telegram ham yo'q, Instagram ham yo'q-da erimni, lekin yonimdagi odamlarini telefonda men to'g'rimdagi hamma ma'lumotni berib turishadi erimga. Men bitta narsadan bilib qoldim, bitta begona nomer menga Telegramdan yozyapti-da. Rasm yuboryapti, men buni taniysizmi? Bir bola men aytdim-ku, kim bu deganda, tanimayapman kimni. Begona nomer boshqacha rasm qo'yib qo'ygan. Men erim ozgina endi uyda bavr bo'lib turadi, oilada hamma narsa. Men aytdim-ki, bo'pti bor, o'zim dacham bor-da, Parkentda. Ikkita edi, bittasini aytdim, remont qilganda sotib olish kerak, boshqa qilish kerak. Meni ano nima desamki aldashyapti-da. Qani bu nima deb javob yozar ekan deyapti-da. Men masalan begona nomer menga yozyapti-da. I misol uchun o'zi chuq gap qilib ko'ryapti, boshqa qilib ko'ryapti. Qani javob qanaqa? Men sizni so'kaman, kimsan? Falon tanimaysiz, muxlisi. Muxlisi men muxlisligiga nomer bermaganman. Bitta narsa bo'lib qoldi-da. Rasm bo'pti dedim, qattasan desam, shuda bitta joy rasmini olib ko'rsatyapti. Burchagi mana dachamda. Burchagi mana dacham tanib qoldim-da. Keyin o'shanda ozgina gap so'z bo'ldi-da. Agar menga meni sinamoqchi bo'lsang, ishonchingni mendan sinamoqchi bo'lsang, primoy qilib urgan. U birinchi marta emas, u shu mashina bozorida ishlab yurgan paytimda ham xuddi shu narsa bo'lgan. Erim o'rtoqlari mana shunaqa kutkovlar, mana nima deydi? Odamlar mamtida qolib ketganda artistlar talab bo'ladi. O'sha mana shunaqa narsaga olib kelishganda, masalan, borolmas so'mchi bilan ishlay olmanmi yoki kim bilandir ishlay olmam, oldi beri hammasi erkaklar, xotinlar bilan ish qilmayman-da men. Domanda masalan vaqt kelsa borib kelay, men borib kelsam siriyman-da erimni to'g'ris. Borib kelgan, unaq ki bo'ldi-bo'ldi-da, o'sha narsani yonda yog'ansa, chuti mashin bilan ko'p gaplashyotsa, orqasidan odam qo'ying xotiningni degan narsalar kelib chiqqanda, iroz o'sha narsa men aytaman, agar men senga kerak emas bo'lsam basharamga yetgan menga cheriz treti deyapman, menga unaqa xot qilmagin dedim, jahlim chiqib ketdi-da. Keyin Telegramga ham shunaqa narsa qo'yishni boshladim. Razmani kuzatyaptimi dedim, meni o'qisin deyapman-da, boshqa narsa. Ko'pchilik aytadi, rasmlaringiz o'zgardi, boshqa qildi deydi. Zamonga qarab, qarayman, unaqa mayuslab, endi hamma ham bu ishni qilyapti. Masalan, menga endi iminni misol uchun uyimdan kelib obraz unaqa ja o'lib turilib birov uchun emas, misol uchun oilali bola chaqaliku, просто yaqinda ham xuddi shu bola, o'sha bola dachada qilgan hazillashuvdi, mana ovozlargacha turibdi-da menda. Hazillashdi o'tyapti. Hali nima? Men Toshkentda Mardigor yuvor bu deb erim gapirgan joyi bordi. Keyin so'kdim men ularni. Sallani o'ynashyapsanlar men bilan. Nima dedim? Keyin soat 2 da dedim. Menda mana Telegram yo'q o'tiradi. Kimdir kelib telefonimni olib, mana menmi kim ekansan? Men seni o'rtog'ingni bilaman bu narsani. Men nomerim hammaga o'tirib olib, xotinim nomerasi qo'yib, rasm qo'yibdi, nima ekan o'tirishyapti. Men shu 4,5 mingta rasm bor. Kim bilan o'rtoqman? Nima hammasini qo'yaman. Men bekitadigan joyim yo'q. Ko'chada yuraman ochiq oyni. Hamma ko'ryapti, oldimda kim yuribdi, nima qilyapti. Mana mana shu ishonsang, shu masalaga dakazat ham qilib bermayman, abasnavat ham qilib bermayman bu narsani. Все. Shu narsa bo'ldi-da bizada. Menga o'sha maqomlar statuslar yozishingizni nimaga bog'layotganim sababi, hozir afsuski u yigitcha bugun yoningizda ko'rinmayapti, lekin balki o'zingiz atrofingizdan, balki o'zingiz o'sha dugona do'st deb yurganlaringiz orasidan ham tarqalgan gap tur balki. So'nggi paytlar yoningizda bir yigitcha paydo bo'lib qolgan. Buni bizlar hammamiz ko'ramiz, nafaqat men, balki boshqa hamma ko'rmoqda. Rasmga ham oladi, narsalaringizga harakat qiladi, lekin
shu maqomlar ham paydo bo'lib qolgan shu statuslar yana dam olishga chiqqaningizda ham shu bola yoningizda. Bu nimadir javob berdi. Kim o'zi u bola? U bola o'zi. U bola o'zi ani. Xullas fotostudiya. O'sha bolalarni anaqasidan chiqqan bola edi. Keyin ham tarzgina restoran, festival yugurish bo'yicha, yurg'izish bo'yicha yonimga olgan bola. U bola yordamchi bola edi. Keyin endi azir biznes qilganingizda hamma dokument ochasiz. Misol uchun doverenniy odamni firma qilasiz. Biznesimiz bor edi, eski firma, men uni nomiga ochganman. Yonimda yurgani uchun. Ya'ni bitta o'zi emas, opa-singillarim hammamiz borib qilaman, bir gala bo'lib yuramiz o'zi. Tijorat ishlari bo'yicha, qanaqadir yonimda misol uchun, yoningizdagi odamlarni, masalan, doverenniy, masalan, sumkangiz olib, ichida nima borligini bilmaydi, lekin olib yuradi misol uchun. Kerak bo'lsa siniysiz, pul solib, yoki boshqa narsa solibdi. Qo'li toza, yonimda Nargiz ham yuradi. Nargiz ham ishonchli qizda misol uchun. De, mana shunaqa yonimdagi mana shunaqa odamlarga, keyin san'at sohasiga, masalan, meni oldimda bitta ko'rinib, uchta ko'rmagan, masalan, nechta qo'limda ishlagan bolalar Endi mani ishimni qiladigan bolalar-da. Masalan, oldin masalan katta biznesda ishlaganimda qo'limda 10-15 ta o'g'il bola ishlardi. Buni erim ham bilardi, ertalab birga kelib, ikkita mashina bo'lib chiqib ketardi. Degan odammi, nimaga men ishimga tiqmayman, Sardor? Chunki mana shu opa-singillarim qamab qo'yganda men ko'rdim-da hammani yuzini. Ko'rdim-da, mana misol uchun o'ldi deb o'zingiz mana birinchi bo'lib intervyuni oldingiz, boshqa qildingiz. Taksi park ochamiz deb avtosalonlarga kirib, damazlar aformat qilib chiqqan paytimda tanis bilishlarga, narroq sal, yaqinroq qo'limizda ishlaganlarga hisob, ular bo'ldi qamalib ketdi, chiqmaydi deb nechta odam ustuzidan yozorgan joyi ham bo'ldi. Bemagat qilyapti bular. Deng, o'sha ishonch qolmadi-da Sardor hech kimga. Tushunasizmi, yonimda bo'lgan erim taniydi. Misol uchun nima deydi? Ayollar bilan chiqmasligim bo'ladi. Bitta misol uchun ayol bilan ish qilsam bo'ldi. Men o'zim qanaqadir anu dela prinsip bo'ladi-yu, ko'yning tortmaydi desa o'xshamaydi-yu, bilardim desa xuddi shunaqa narsa. Men xotinlar bilan ish qila olmayman. Endi ishonchli bola bo'lgan uchun yonimda hamma narsa misol uchun de anu so'kib, baqirib, anu nima olib kel, ko'ynagim qani, tufligim qani demasam, yonimda turib, suv sovug'im biladigan, misol uchun kasal bo'lsam nima dori ichishimni biladigangacha bo'lgan bola. Misol uchun erim bilan ham yurishim mumkin. Lekin misol uchun qattiq-qattidir misol uchun derskiroq gapirib boshlasam, keyin menga erim gapiradi. Sen hamma oldi menga bunaqa deding, bunaqa deding. Shuncha qanaqadir meni yonimda pul olib ishlayotgan bolalarga masalan haddim sig'ib qattiqroq gapirib yuborishim mumkin. Shuncha yonimda o'g'il bo'ldi. Nargiz ham ko'yni yarimdi. Tinasi divorsiz, xafa bo'lib qovuradi. Xafa bo'lib qo'yma aytamanda. Nargiz ish bunaqa bo'lmaydi. Xafa bo'lib qovurmaydi odam bir-biridan. Ketasan, kelasan, keta u ish emas bu. Faqat ishmish. Bo'l, men menchaga rozimisan? Bo'l, mana bunaqa narsa. Bo'l. Shu yonimdagi odam mani tushunadigan, mani suvsovimdan xabar oladigan, men uchun mashta o'tirma, ikki tishim bitirib keladigan odamlar-da. Yo'q, u yoningizda yurgan yordamchi, hammaning yonida yurgan yordamchi unaqa gap so'z bo'lmaydi. O'sha aytganimdek, sizni o'zingiz qo'ygan suratingiz. Dachadami, qayerdadir, endi o'g'il bolaga mumkin tepada futbolkasi o'tirish. Lekin eriz yo'q edi-da u rasmda. O 2-3 yil oldingi rasm. Bizga gapni ulfatlar bilan chiqqan dachamizda, u bolalarim ham yonimda edi. Yapti ulfatimizda chirchuvga chiqqanimizga. U misol u narsa noto'g'ri tushunish kerak. Любой san'atkor oldida sanoqli san'atkorlarimizda ayol kishi yuradi yoki onasi yuradi yoki bitta opasi yuradi-da misol uchun. Masalan, Manzuraning opasi yurgan har doim yon, keyin o'zgardi. Masalan, Kanizaning ham yaqin kungacha onasi onalari yurdi. Boshqa. Bolalar ham bor. Bolalar, endi bolalar ham bor. Aslida 95% san'atkor oldida erkak kishi yuradi. Chunki ayol kishi bo'lmaydi-da san'at sohasida bu chista biznesda ham bo'lmaydi. Masalan, xotinlarga siz problemasi ko'p. Hozir shuncha men bir xil narsaga ahamiyat beraman. Bitta shiftchi hayvon uchun telefoningizga kirib ketganda chiqib keta olmaydiganlar bor-da. Mangacha yoqmaydi. Men bilan ishlading, yig'ishtirib qo'y hamma narsani deyman-da. Chunki masalan, bir haftada 3 marta ko'chaga seriozni ish bilan chiqsam, men uchun hamma narsa yig'ilgan bo'lish kerak. O'shani qilishim kerak, joyiga qo'yishim kerak, keyin bo'shayman-da. Misol uchun qat chetga chiqsa ham boshqa hamma narsa tarqatib pulini yig'ib olib ketsam mamint ishda. Xotinlar bo'lmaydi. Masalan, u bilan siz bilan bitta ish qilyapman-da, gap o'tib ketdi. Ertaga qiz bo'lsa o'tirib, hali mana bunaqa ish qil, og'zi bo'sh de. Sardor to'g'risi boshim urilib-urilib-urilib-chi, men o'sha charchadim bor. To'g'risi bo'yidan ham ovozdi endi. Birinchi uchirda ota-onani yo'qotgandan keyin o'zi ishonch chiqmay qolmaydi. Xotinlar og'zida gap turmaydi. Shuning uchun uchi endi xarakterim shunaqa bo'lganini ham bilmayman. Xotinlar bilan bunaqa ish qila olmayman, to'g'risi. Hozir haligi. So'rashmayman ham xotinlar bilan. Assalomu alaykum. To'ylarga ham kirib kelaman. Ko'rganimiz ko'rishganimiz deb qo'yaman. Boshqa iloji yo'q. Qanaqadir xarakter shunaqami bilmayman. Gapam to'g'ri. Hozir o'shani bir shama qildingiz gap borasida og'ir damlarga. O'zi o'sha
Nima bo'lgandi o'zing? Hech bo'lmasa bir qog'ozga o'rab, nega ochochasiga yeta olasizmi? Nima uchun siz haqingizda shu o'ldi gap chiqdi va u o'zi rasmiy ravishda nima bo'lgandi? Rostdan sudlandingizmi o'zi? Yo'q, yo'q. Nimalar bo'ldi? U endi oilada mana shunaqa bo'lib qoldi. Xullas biz endi oilaviy shunaqa biznes bo'lgandi. Endi o'sha paytda bankda dollar, naqd dollar sotayotgan paytda endi odam ko'payib ketdi, boshqa qildi. Ham o'zini rayonida, misol uchun oladigan pul yig'ilyapti, misol uchun pulni dollarga almashtirish kerak, shunaqa sharoit bo'lganda birinchi mashinadan boshlangan. Yo'chilikdan boshlanganda Sardor, misol uchun mana adam rahmatli katta joyda ishlaganlar, to'quskamiz, hamma narsa bor, mahallaning oldi odami, hamma yordam, xotam toy bo'lganlar-da, adam ko'pchilikni taniydi adamni. Adam o'tdilar, o'g'li, onamdan, onam o'tib qoldilar 5-6 yildan keyinmi? 7 yil ekan, 2095-2002 7 yil ekan-da, ora. De, ishtimamiz qolmadi-da, Sardor to'g'risi-da, qanaqa qolmadi anu. Paddeshga yo'q, hech kim ma'mini ol yedimaydi, masalan, chi men ishlayotdim, o'sha 96-yil ishga kirib ketganman. Keyin qanaqadir o'sha onam o'lganlardan keyin har birta o'sha oldingi gapirga o'xshagan gap menga tegishni boshladi-da. Men ko'tara olmadim to'g'risi-da. Keyin o'sha shukr ekam sabab san'atga kirdim, opam aytdilar-ki, bir kun o'lib ketsam, mayli tarixda qolasan, chiqur deganlar onam. Bo'lmasa onamdan o'tib chiqma, yo'q desalar, yo'q edi deb shunday aytdi. Lekin shu bilan o'sha payt singlimni oilasi bo'lmay qoldi, o'g'illik bo'lib kelgandan keyin 2-3 oylik chaqaloq o'zi hammamiz o'tirib qoldi. To'g'risi uydagi ortiqcha narsalar ham sotilishi boshlandi. Misol uchun ortiqcha mebel, ortiqcha bir nima bitta narsa bo'ldi-da. Bu narsani bekitmayman ham, hamma bilgan, to'g'risi-da. Shu kerak bo'lsa, sutchiga ham, misol uchun ko'kragidan sut qochib, sutchiga ham qarz o'q qo'ygan payt bo'lganda, sharoit shunaqa bo'ldi. Ha, bo'ladi-da. Keyin shunaqa bo'ldiki, men birovga yollanib chiqdim-da bu ishga. Birovga yollanib chiqdim. Qaroma, masalan, Masha Derskiylar ushqo azgina 2-3 bozorchi xotinlar bilan ursang, kirsang bo'ldi, ishing zo'r soqqani olasan. Bo'ldi, shu bilan ish boshlandi. Endi shu narsa yuqdi-da Sardor. Masalan, mehnat hech kim o'tirimda davay demagan. Yotib qolib, bir hafta 10 kunlab uyga bor cho'milgani, kiyim almashtirgani kelamiz bo'ldi. Yotib mashinalar arendalik olib, mana his qilib yotganlarim bo'lgan. Chunki men yashashim kerak-da, keladigan joyi yo'q boshqa. Men ilojim ham bo'lmagan. Xullas shu yilma-yil mash narsa, ha, yilma-yil mash narsa bo'lib o'tdi. Xullas keyin Halimaning opa-singillari, Halima degan gaplar bo'lib ketib qoldi. Shu tadbirda syomkaga tushib qolingan. Keyin o'sha tadbir anaqasida opa-singlimni olib ketib qoldi. Abendi punktidan singlim uyda bo'lgan. Men o'zim ham ko'chada bo'lganman. Xullas 2013-yil 29 yanvar kuni hammani bosib olib ketdim. To'g'rirog'i uydan chiqib ketdim. Bolalarimni tashladim, bitta ishonchli odamga chiqib ketdim o'zim uydan. 20 kuncha ko'rinmadim. Paka nima bo'ladi, nima qo'yadi. Shu endi valyuta bilan sudlanib chiqishdi. Shu kitobam, singlimmi, potcham, jiyanlarim hammani qamab qo'ydi. Nu, men bitta o'zim qoldim. Bitta o'zim qoldim. Ha, ular chiqishdi. Shu 11 oyda opa singlim chiqdi. Bolalar ham mana shu o'tgan yil amulishtaga tushib chiqib, 2,5 yil, 3 yilda chiqishdi-da. O'ldi degan gap nima? Kim qanaqa? Endi qattandir gap chiqqanda shu ichkarilardan gap chiqib ketganda, o'sha o'ldi qo'ldi. Men ham o'zim eshitib hayron bo'ldim. Boshida keldingiz sirasi. Keldim, ha, o'sha boshida uyga kelgan paytimda ham o'sha eshigim taqillatib kirdi-da, o'zim tanishlarim aytaman-da, ko'chani boshi, ko'chani yuzda turmayman, oyna ochib shunda tikka gapirib yordim men ham. Ko'chani bosh turmayman, mahallaga kirib ketganda mana bunaqa gap eshitdim, Halimaning telefoni uchun shu gap rostmi, yo'qmi? Bitta ham birog'i ko'yniga tegadi-ham deb o'ylaman. Kirmayman uyimga deb eshiklarni taraqlatib yotib yopib qo'ygan paytim ham bo'ldi. Eng qiyini u yerda o'tirganlar shunaqa deb eshitgan. Opa-singlim o'ldi deb eshitgan. Ular ashy tomon bo'lgan. Ular endi chunki hammasini bolasi mani qo'limda qolib ketdi-da. Hammasini bolasi qolib ketib cho'kka tushib qoldi. Keyin ular o'sha ko'chaga chiqqan, sutga chiqqan ayollardan bilishgan, yo'q, hali yuribdi, boshqa qoldi. O'shanda gap so'z bo'ldi, lekin qamalmadim, sudlanmadim, statya ham ishlam olmaganman. Bu sharoit shu tirikchilik orqasidan ozgina anaqa bo'lib qoldi. Yo'q, hozir xudoga shukr hammasi bolalar yonida yaxshi. Halima o'sha payt mana shu og'ir damlarda juda ham og'ir, shunchaki gap emas ekan, va eshitib ko'rsangiz, endi gapirib beramiz. Shu paytda hattoki shu biznesda opa singildek bo'lgan dugonalaringiz ham chetlashtirib, hattoki o'zini gapidan chetga chiqarib chaqirishga ham cho'chigan paytlar. Shunaqa bo'lgan, men uni keyin o'zi bilganman. Men keyin qanaqadir ma'lum vaqt o'tgandan keyin aytdim, sizlarga nima Hollywood petga chaqirib tortib oladi.
bunarsa kislik orqa qiladi yoki yordam so'raydi deb o'yladinglar. Nima bo'lardi o'sha yerda? Masalan, siz menga qo'ng'iroq qilgan paytingizda ham shu gap so'z yuribdi. Keling bo'ldi, normal rasmga oldik. Nimadan qo'rqish mumkin? Bilmayman, bilmayman. Masalan, ko'chada har xil gap so'zlarga ishonib qolgan bo'lishi mumkin-da. San'at sizga vafoni o'rgatdimi mana shu tarafdan? Undan oldin yo shu dars bo'ldi. Qanaqa hozir mashina? Men o'sha bitta qildi shu narsa. Endi hozir gapirib bergan narsasi orzu hech narsa emas ko'chada. Hech nima emas, to'g'ri. Bavrda endi. Hozir endi aytaman o'sha payt sizni o'ldiga chiqargan bo'tdi oilangiz eng muhimi. Nida edi bu. Bavrda endi bavrda. Endi shunaqa bo'lgan. Endi kerak bo'lsa ana o'sha paytdachi Sardor hamma narsa sinalib olindi, bor-ku. Hamma narsa mana san'atkorlar ham misol uchun kerak bo'lsa qarindosh urug'im ham qo'limizda bizadan non yeb yurganlar hozir aytdimi mashina bilsa masalan tanimayman qilmayman deyapsan deganlar bo'ldi-da uyim kelsang ustingdan yozib yuboraman qara vimaga qolsan deganlar ham bo'ldi men o'zim uchun bildim opa singlim chiqqandan keyin aytdim Mamma, Xudo bekorga bu boshga solmadi bu narsani. Ko'rvonlaring atrofingdagilar kim dedi? Men san'atkorlardan lubom putu mashina chiqib ketdim. Menga misol uchun o'sha kim nima degan bo'lsa, o'zicha. O'shancha hozir yuzimga kulib tursa, mendan o'tadi, mendan o'tib ketadi. Mengacha u nizarka ni qo'limda bo'lgan o'sha paytda. Prosta gap, lekin mana shunaqa kazyolqiz yoki men ular bilan hech qanaqa biznes ham qilmaganman-da. Hech zo'r kun bo'lsa, tug'ilgan kun bo'lsa, bayram bo'lsa, qalaysizlar, podarki, pochtalyon yutdi-suda ketdi. Boshqa ishtama bo'lmagan. Qalbdan joy yo'q. Da. Hozirda baribir o'sha aytganimdek yagona va bitta baribir ayol qiziqchisiz. Sizga bo'lgan talabim yuqori, reytingingiz ham zo'r haqiqatan. Xonanda bo'lmasangiz ham, klip olmasangiz ham, boshqa yerda chiqasizmi? Nima uchun haligacha Halima show yo'q deysiz? Haligacha siz shu Mirzo teatrida masalan, ulardan kam bo'lmagan qiziqish uyg'otgan bo'lardi va zalni bemalol to'ldirishingizga men ishonaman, hamma ishonadi. Halima show bo'lsa, konsert tushadi hamma. Nimaga siz hali ham kimlar bilan dursiz? Men hozir hech kimni yerga urishmayman. Baribir mustaqil ijod qilishga doris yetib kelganda, masalan. Shu narsa rasa anaqa muhokama bo'ladi. Masalan, yo'q. Moliyaviy taraflama emas. Misol uchun bagajim bor. Misol uchun bu narsalar yetishga boshqa qilishga yo'q. Baribir lekin sahnaga chiqqandan keyin odam qanaqadir hayajonlanadi. Masalan, bitta misol Shukur akamdan olaman-da. Men hayajonlanaman, o'zim qilaman, parda orqasiga duq ketib qoladi-da. Baribir shuncha odam ichi mandachi bor-da bu narsa, lekin baribir o'sha yerdagilarga bunda Qur'on tilovat qilib chiqaman har doim-da. Baribir chiqmasangiz vashi bo'lmaydi-da bu narsa. Endi qilish kerak. Bunda bu masalan tayyor bo'lib, hamma yo'ldan paddesh kelib olib qilsang bo'ladi, zo'r bir nimalar-da, keyin Dosh kurganga qaraymanda, shukurigan qo'rqotdi yukasib qani deymanda, keyin men ularga qarab ana qilib turamanda, ey shukuriga deyman. Masalan, men oxirgi masalan 5-6 yildan biri masalan chiqib bitta latifalar yoki qanaqadir qochirim gaplar qotgan bo'lishi mumkin, lekin mana 8 yil shukurigan gapirtirmaganlar, faqat o'ynaganman, improvizatsiyada chiqib ketganman. Qo'pol gapirardim-da. Okey, Halima, unaqa demagin. Shukr aka har doim konsertda oldi. Sen endi erga tegding. Shukr aka shunaqa dirdiladi. Sen endi sal nejniroq gapirgan. Halima unaqa qo'pol okey deb o'rding, o'rardilar-da. Mashinasi bilan-ku Halima. Endi masalan, sal boshqacha bo'lgan dedi. Okey, eta olmayman dedim. Keyin ana qanaqadir joylarda sal ana qilsam, oshirib yubordinglar deb qo'yadilar-da. O'rada o'zi mashin harakatim o'zgarishga harakat qilmayman, lekin o'zgarib bersam ancha qanaqadir vashi hozir ketganda сразу riski ayol bo'lib qolamanmi nimadirdi esimga chiqib qoladi konsert qilish niyat bor endi o'zi bu yildan shu narsa keldi mana o'sha Mirzo teatridan keyin misol uchun bizdan chiqqan mana Malakam ustozim Shukur akam konsert qildi Avaz Oxun chiqdi misol uchun lekin Botir ham Ma'mur ham qurib yetadi qilishga endi hozircha teatrimizni nima baribir boshqacharoq deysiz balki o'zingizga chetdan ana qilolmaysiz Valini o'zini yo'li bormi Halima shu davno qilish kerak edi. Halima. Ayol edi. Bittasiz-da. U yerga kelib-ku. Siz bittasiz-ku. Shu Halima shu qanaqadir bir boshqacha bo'ladi-da. Na, Xudo xolasi endi mana shu 1-2 yil ichida. Men lekin harakat qilyapman. Masalan, bir nimalarni ko'rsangiz. Qizlar bor. Qizlarimni o'zi masalan 3-4 ta programmam tayyor narsa bor-da. Agar misol uchun 1-2 ta retro nimadir qilish kerak bo'lsa, yengil duetlarini qaysidir xonandani chiqarib ora-orada. Xudo xolasi niyat bor. Yo'q emas. Chunki bu boshqacha gapalaylar nima keldi.
qarish. Xudo xolasa niyat bor. Portlatib chiqib kelamiz xudo xolasa. Halimani Instagramda kuzatganda bizda bitta gap foyda bo'ladi. Mana shu qiz saytda ochishi ham kerak yo'q-a deymiz. Hamma yerda bor. Hammani g'ashib ketayman, bir xil paytda. Nimaga zo'r informatsion portal siz bilasizmi shuni? Masalan, kimni konserti qatti qanaqa o'tdi, kimni tug'ilgan kuni bo'lyapti, kimni yubiley qatti bo'ldi. Tanimagan odamlar to'y bo'yotganigacha bizib ko'ramiz. Hamma yerda borsiz. Qanaqa qilib hamma yerda siz borsiz, shuni tushuntirib bering. Qanaqa qilib, shunaqa bo'lib. Men bitta narsa bordi, etilgan kuni chaqirilgan joyga borgan, etilmagan joy bormi misol uchun. Bir xilla har kuni ko'chada siz uyingizga bormaysiz, nima qilasiz? Men aytaman-da, meni oyog'im ko'chada qolib ketmagan. Men har qatda shunaqaman-da, bir xillarni eshitsa ham etilgan endi ketaveradi. Menda unaqa narsa yo'q. Masalan, mashinamni hammasini tiqib qo'yman mashinamga. Qatga borishim kerak. Etilgan joy. Etilgan joydan qolmayman, lekin etilmasa bormayman. Lekin sardob bitta narsa hamma yo'g'i ham bormayapman-da. O'zicha charchab ketdim. Bir ikkita shaxs bor-da. Bular haqida savol bermay o'tib ketish imkonchami? Ya'ni Usmon va Ozoda. Ko'pchilik biladi, bilamiz Ozoda. Endi kimlardir Ozoda olib chiqqan degan fikrlarni ham eshitganmiz. Vaholanki o'sha o'zingizni intervyularingizdan bilamiz. Balki uni atrofida qanaqadir yordamchi bo'lganmisiz? Ochiq menga qorong'u paytda bo'lmayman. Lekin so'nggi paytda Yulduz Usmonova bo'lgan. Baroq bir-biriga qarshi bo'lgan. Hech kimga sir emas bo'lsa. Lekin qanaqadir oradagi ziddiyatlarga bog'liq bo'lib qolgan tarafizam bormisiz? Ha. Shu oradagi. Men aytib beraman nimaligini. Siz unga atay masalan Ozoda bilan urushib qolib unga nazlo deymiz ham atay Yulduz Usmonova. Yo'q, unaqa narsa bo'lmagan. Menda fikr bor, to'g'rimi lekin? Ha, kimlardir shu fikr bor. Ha, u fikr bor, lekin unaqa narsa bo'lmagan. Masalan, Ozoda Nursaydeva bilan men san'atga Shukrullo Isroilov orqali kirib kelganman. Buni hamma yo'da biladi. Ozoda Nursaydeva bitta joylarda men olib chiqqanman, yo'q, yo'dadilar. Men to'g'ri 3-4 yillik konsertlarda chiqdim, ishtirok etdim. Misol uchun qanaqadir taraflari bor, lekin meni Shukr akam xalq qop chiqmana, men Halima demasalar, Ozoda meni ko'rmasdi-da, misol uchun. Ko'chadan misol uchun to'ydan meni ko'rib, Shukr akam meni chistani jackpot yutib oldilar-da, meni qanaqadir-da, to'g'risimda to'yda ko'ryaptilar, yaxshi deyaptilar. O'ynoqmi, sen chiqasan, 2 kundan keyin meni shu to'y etgan odam orqali topib meni chaqirib Zamin studiyasiga. Voy, meni tamdan qanaqa qilasan deganlardan keyin men o'shaqa chiqqanimdan keyin meni Ozoda ko'rganlar. Keyin meni taklif qilingan. Ozoda bilan oldida men chistda ishlaganman. Studiyada o'sha Kleopatra degan studiya bo'lardi. Oldilarda yurib, to'ylarga birga yurib yoki studiyada yurib, yonlarida endi qanaqadir ashurlar va Ozoda Nursaydeva kim nima desa ham boshqa, misol uchun odam yarchiligimi boshqa bilmadim. Men san'atini hurmat qilganman. San'ati hozir ham kim yonimdagi Yulduz Usmonova yonida yuradigan odamlarmi yoki boshqalarmi kim nima desa ham aytaman-da. San'ati zo'r deyman. San'ati zo'r. Endi sal qaysidir taraflarga chiqish olmadi u bo'ldi. Chiqdi-ki. Shaxs taraflarida ikkalasi san'ati zo'r. San'ati zo'r. Men tan olaman. Ke Yulduz Usmonovaga unga hech qanaqasi shaxsiy adovat bilan chiqib ketilmagan. Chunki meni Yulduz Usmonova Ozod Nursaydovani ishlamayman. Chista fan. Misol uchun любой san'atkor uyida, masalan, oddiy odam uyida yuzapani yoki plastinkasi yoki kasetasi nimadir bo'ladi. Men Farhatskida o'sha firmada ishlab yurganda Evrazia degan guruhda bo'lardi, kaseta sotardi. Kaseta sotganda Yulduz Usmonovani polni albomlari chiqqan paytida men hammasi sotib olganman 15 ta, 16 ta oldin o'sha eski ashulari, shu 97-chi, 98-chi yilga. Mana ular bosh 0 dan oxirgacha chiqarganda o'sha paytda komplekt qilganda o'sha paytda olib eshitib o'sha yoshligimizda masalan o'zining qarindoshlarining to'yiga ham kelganlar, boshqa kelganlar-da. Ba'zi Yulduz Usmonova ashulasini eshitsangiz, ba'zi so'zlarni bilasiz, eshitasiz, boshqa qilasiz. Masalan, Ozoda Nursaydevada ishlagan taqdirimda ham Yulduz Usmonova ashulasini eshitib yurganman. Ular urushmasdan oldin ham o'zlari ham misol uchun ashulani to'ylarda yurganlar, uni hamma biladi misol uchun. Katta ustozlar ashulasini aytib yurishganda, masalan, kim san'atkorchi, masalan, hozirgi yoshlar ham olma dermisan, boshqa yaxshi ashulalar aytib yurilgan. Lekin u hech qanaqa ularga na prinsip qilib kirilmagan, men prosta Yulduz Usmonovani chalariga yetganimda o'sha administratorlarga telefon qilganman. Jiyanimni to'yiydi, Sherzodniki. Men o'zim dedim, Shukrullo Isroilov yonida yuradigan Halimaman. Iye, siz Halimamisiz, siz Ozodani singlisimisiz deb aytgan menga. Iye, oke, men Ozodani singlisi emasman desa, Nilufarga adashtirishganman. O'sha paytda-da, keyin aytganman, yo'q, unaqa narsa yo'q.
kelishganmiz, boshlaganmiz, Qarag'onda ko'rishganmiz ekan. Men aytganman, qayerdan san deganlar, men Yulduzman, men Toshkentlikman dedim. Sen Ozodan sinisimsa, yo, unga aloqam yo'q, ha, dedilar, lekin o'sha to'y o'tgandan keyin, ozgina vaqtdan keyin men o'zim aloqaga chiqdim, o'sha butiklar bor-da, Alaskida. O'sha yerda ishlaydigan sitora o'rtog'im edi, men aytdim, gaplashdi, dedim, boring, keyin men o'shanda aytganman, Yulduzman, men sizdan ishlama kerak emas. Uyim joyim, bola-chaqa, mashina pulim o'zimga yetarli. Men chisti, misol uchun butun o'zbek xalq sizni qanday yaxshi ko'rsa, biz ham shunaqa qilamiz. Lekin o'sha paytda siz uje ozodadan chiqib ketdingiz. Ozodadan chiqib ketgan tarafimdan bu yerda nima deb qilmas? Yo'q, undan keyin ancha yil o'tgan ko'p orada. Orada ancha o'tgan, chunki misol uchun Ozod Nursaidova ham misol uchun menga yomon tarafli qilgan joyi yo'q, prosta qanaqadir shaxsiy hayotga taalluqli bo'lgan gap so'zlar bo'lgandan keyin o'zingiz tortishni boshlagansiz-da. Endi u bitta Ozod Nursaidovadan emas, hamma yerda gap bo'lgan. Bu mashinani keri bilan qochib ketadi, bosh shaharga yashamaydi, shuncha to'y 15 kunda bo'ldi. Boshqa gaplar aylanib ketib qolgan. Endi u yetdi, bu yetdi degandan keyin mayli o'sha o'g'limni tuqqanimdan keyin o'zimni uyimda videosi ham bor. O'sha narsani Ozod Nursaidov kelganlar, anaqamga 5 to'yga-da. Endi men o'sha kech bo'lgan bo'yimni bekitib yurganman, hammadan ikki xatligimda. 30 yoshga to'lganimda yubiley qilganman. Bitta kafeda yubiley qilganimda kelishganda aytishgan, men 9 oydan keyin 5 to'ylarga kelinglar deyishganda. Hamma o'tirib 250-250 odam o'tiribdi. Keyin yaqinda to'lgan kuniga kelib, 9 oydan keyin 5 to'ylaring kelinglar desa, 3 oydan keyin kelib turamiz deganlar. Hamma shokka tushib qolganda Ozodan gapidan keyin. Lekin men aytganman, demak, uje bo'ldi, biz to'chga qo'yishimiz kerak ekan seniga dedi. Endi misol uchun har doim kiraman, bugun erim bilan yotdim, turdim yoki bitta narsa demaysizmi? Endi misol uchun yaqin bo'lsa ham, tim bo'lmayman, bunaqa temada ayol bilan umuman gaplashmayman. Bir yil bo'yinda bo'lmadi deb turibsiz. Men endi misol boshda bo'lmaganda, u yoqqa borish kerak, ziyoratga, mana bunaqa maslahatlar bo'lganda, keyin bo'lib qolgandan keyin uje Makkamidan bersinib, etmaysiz xalq ichida yurganingizdan keyin-da, uje ham любой ayol bu narsani bekitadi, misol uchun 3 haftalik, 5 haftalik. Shunaqa tim bo'lmayman. Bekitdim. Misol uchun bekitganimdan keyin shunaqa gap so'z bo'lgan og'ir bo'ldi. Yana o'sha kelib farzandimga taqaldi-da. O'sha narsa. Nima meni bolammi? Buni tug'ilgan bolam unaqa deyishdi. Men hammaga yetishim kerak. Bugun 6 oylik bo'ldi, bugun 5 oylik bo'ldi. 5 oylik, 4 kunlik bo'ldi degan narsa bo'ldi. Bu meni shaxsiy hayotim. Mana shu narsa o'sha kuni men 2010-yil o'sha 14-mart kuni, o'sha 5-mart kuni men qaynanam o'lib qoldilar. O'sha paytda 5 to'y kunini aniqlab qo'ygandi biz 14-martda qilamiz debdi. Aniqlab qo'ydi, keyin qaynanam o'lib qoldilar. Qaynatam aytdilar, to'y maslahat, o'lim bemaslahat, qivorur 30ga chiqib tug'ding, men roziman dedilar. Keyin endi baribir erim tarafdan hamma ro'molda o'tirdi, o'sha 400 to'y, qolgani urug'im, aymog'im, hamma bilan endi o'tib ketdi. O'zi erimni ko'ziga zo'r qarab turibman-da. I mikrofon bu narsa o'chirilmagan ham, misol uchun men uni spotlab bersam, o'shanda ko'ynim sovib qoldi, to'g'risi. Bu rasman aytildi. Rasman, hammani ichida aytilgan gap bo'ldi. Ne, o'shandan keyin opa singlim aytdi, nimaga yuribsan shu odamni bo'lmasam? Bolaymi bumi dedi, bolam, yo'q. Boshqa uje anaqa qiladigan iloji yo'q-da. O'shandan keyin shunaqa bo'lib ketdi. Masalan, san'atiga, boshqa ishlashiga, misol uchun o'tirib, masalan, muzikalar yozib, arshulini to'qib, ishlab, jon kuydirib ishlashiga men hech qachon misol uchun qila olmaydi demayman, chunki ko'zim bilan ko'rganman. Agar yolg'on gapirsam, xudoga ham xush kelmaydi. Ijodini ishi zo'r. Lekin o'zi birovning shaxsiy hayotiga noto'g'ri gap gapirilgandan keyin anaqa qildi-da. Afsuski, hamma bilan birdek bo'lishga harakat qilib, hali artistizm desiz, kimdir 200-lamachilikda ayblaydi, kimdir bo'lsa 6 raqami bilan o'lchashni boshlaydi degandek. Sizda bu taktika yo san'at olamida taqozo etgan dejur kulgidan foydalanish? Yo'q, unaqa emas. Men hamma bilan bir xil bo'lishim, masalan, hamma ham yoqmaydi sizga. Hamma ham yoqmaydi. Lekin hammasida borsiz. Masalan, boradigan davralarim bor. Men bitta narsa Shahzoda bilan Rayhona misol uchun, ha? Men Shahzodani o'ziga ham aytganman. Men san bilan o'rtoqman deyapman, lekin men mum bilan ham o'rtoqman deyapman. San bilan o'rtoq bo'lib turib, Rayhonga uzr deya olmayman.
Ne, u etgan pravilni deylish Halima degan. Chunki men bular bilan bo'lib turib, aytganingizda 6 raqami bo'lib, buni oldida turib dumimlik kelatmayman. Mashdi. Men o'tirib, Zilol o'tirsa, men bitta raqam bo'lsa, u bilan ham buni gaplashaman. Chunki men bir xillarga o'xshamamdi, o'tirib olib, bunga o'ynab, unga o'ynamayman. Bir xillar bor, bir-birini gapga chaqishtirib, urushtirib qo'yadi. Menda unaqa narsa yo'q. Keyin masalan, 5 yil oldingi narsani so'rasangiz, bugun ham xuddi shunaqa javob beraman. Chunki uni ham oldi deb qo'ymaganman, buni ham oldida. Odam bunaqa hamma yoqda misol uchun avvalambor xudo hamma oldi bir xil bo'lib yurishingiz uchun ham odam sinaladi-da qanaqadir unda kuri deb men parod qildim bo'ldi etmaymiz demaydi masalan har yili har bitta shu aniq chislolarda billa bo'lishingizni bilasiz o'shalar bilan masalan ba'zi shahzoda mundo konsertida ham chiqasiz yoki Rayhonning klipida bitta joyda chiqasiz boshqa narsa masalan kaningizda misol uchun qancha gap so'zlar bo'ladi misol uchun farqi yo'q-da menga men misol uchun xoladimi shu narsani qilaman-da keyin odam ajratish bizaga emas to'g'risi hammamiz ham odamiz-ku oqibat bo'lsa bo'ldi g'alani yolg'on gap chaqma chaqarlik bo'lmasa hamma yoqda menimcha obro'ying saqlanib tursa kerak-da sizlarga endi osonroq sizlarni-ku rashk qilishmaydi bizga qiyinroq kechadi-da masalan bitta mana boshida mana shunaqa bo'ladi u bilan ham bo'lsangiz to'ppa to'g'ri deyishadi yuzingizga aytadi malajiz shunaqa bo'lgin deyishadi lekin qiyin xayr bo'ladi-da o'zligisiga aytishadi-da filmlarda deyarli yo'qsiz reklamada esa instagramni gullatasiz nimaga keling oldin shu savolga nima uchun filmlarda yo'q filmlarda yo'qligim sababi boshida o'sha aytilgandek govdadan foydalanish masalan o'ynagan kinolarimni ko'pida urushqoq yoki bitta urush o'tib ketadigan yoki so'kib chiqib ketadigan joylarda shunaqa rollarga takliflar ko'p bo'ldida men o'ynadim keyin qarasam faqat endi faqat govdamdan foydalanib shu gap yoki bitta jiddiyroq bir rol yo'q yoki juda ham komediya yoki bitta jiddiy rol o'yna olmaymanda chunki men o'zi drama kinoni o'qiganmanda o'zi fakultetim drama kino bizada komediya umuman qo'yilmagan toshkent davlat san'at instituti drama va kino fakultetida o'qiganman bizada komediya yo'q chunki estrada отдельный fakultet drama отдельныйda hech o'zingizni shu qirg'izni ochishga imkon bo'lmadi bo'lmadi hali bo'lmagan rejissyorlar uchun manimcha juda ham yaxshi bir taklif bo'lgan bo'lardi mayli shu komediya bo'lsa ham bosh roldagi takliflar bo'lmadi bosh roldagi takliflar bo'lgan kino ham yaxshi bo'lmagan kino bor bitta xum parisi deganda o'sha parini rolini o'ynaganmanda endi ertasimon zamonaviy kino shu basseyn qazayotganda xumni ichidan chiqib qoladigan joyim o'zi kinoni o'zida qanaqadir yetishmovchilik bo'lganda masalan bitta mashxonani bitta xuddi anaqada pavilyonda olgandek bu burchakda bu burchakda bitta joyda syomka bo'lganda hech qanaqa o'zgarish gap so'zsiz masalan hamma jarayon shu devorni faqat mana bu detallar almashgan shunaqa joyda o'ynab qo'yganman omadsiz kino bo'lganda u pul tikib qo'yishgan qilinmagan keyin shu kinolarga chiqmasligim sababi chiqdi katta ekranlarga chiqqan lekin oqlamadi manimcha keyin o'zi ishga berilib ketdim san'at sohasidan sal anaqa qildimu orada bitta ikkita kinolar variantlar bo'lib turdi keyin wifi bolakaymi degan bitta kino o'ynadim Zuhra Soliyeva bilan o'shanda takimni opa singillar rolini o'ynadi hayfaymi esimda точно yo'q o'shani kelgan oxirgi paytda uyimgacha keladigan bo'lishdi masalan kino oladiganchilar boshqalar boshqalar ha pul tikkan sponsorligi imamtida o'zi o'ynab berasiz man aytdimyu uzr man unaqa riskovat qilmayman man biznesmen odamman misol uchun man 10 so'm tikdimmi 30 so'm olmasam manga qiziq yo'qda qiziq shunaqa tushyapti shunaqa tushyapti ularni ssenariysi unaqa emasda risk ha riskda misol uchun u hozir oldin olvurardingiz hozir ssenariy xudsovetdan o'tish kerak kino o'tish kerak masalan soy siznikimi yulduz giftbox siznikimi qaysi biri sizniki to'g'risini ayting chisto tirikchilik ishlayotgan narsa chisto tirikchilik man soy restoranini to'g'risi o'sha o'rtog'imni joyi bo'lgani uchun restoranni san'atkorlar olib kelib ochilish marosimini o'tkazdi tepa tepa kafesi ishladi pastini remont qilib mana shu yerda ochishim kerak nima deysan deganda shunaqa san'atkorlarni chaqirdi agitatsiya qilishadi odamlar shu xalq shunaqa san'atkorlar o'tirgan joyda ko'proq o'tiradi maslahat berib puliga kelishib qildi chisto puliga hamkorlik hamkorlik misol uchun agar maniki bo'lganda qo'rqing maniki dedim chunki masalan ovqat yoqyapti joy yoqyapti odamlar mazza qilib chiqib ketsa man xursand bo'lardim xudo xohlasa niyatlar bor shunaqa joy qilish tekin manga ovqat deyishyapti misol uchun manga shu завтрак обед ужин har kuni kirsam ham shu anaqa yulduz gift boxga keladigan bo'lsa u ham
u menga taklif bilan chiqqan. Shunaqa yuruqiz bering, shunaqa narsalar qilaman, ishini ko'rganman. Kelishgan narximda pulga. Masalan, Instagramda qo'yib beradigan reklamamga pul olmayman. Masalan, u bir tadbirlarga uni olib kirsam, uni nomi, uni brendi ketadigan bo'lsa, pul olib hamkorlik qilamiz. Lekin zakaz olish, kuydirib pishir, yasa beradigan, pishir beradigan narsasiga aralashmayman. Qolgan reklama ishlari, masalan, qanaqadir tadbirlarga olib kirish, masalan, tug'ilgan kunlarda kattaroq san'atkorlik kabi boshqa bo'lsa, masalan, Yulduz Usmonovaga ham kirdi. Masalan, to'rtlar, ko'rdik. Otabek Mutalxo'jayev to'ylariga, masalan, shunaqa ertaniga aniq odamlarga shunaqa joylarga olib kiryapmiz. Masalan, konsertda ham, misol uchun, qanaqadir programma xususida ustosh o'ziga rashqotlar o'zi ko'tarsa, Kanizada masalan, shu ish bo'ldi, shukr shouda bo'ldi. Shukr shouda ham shu 10 ta bo'g'irsoq qizlarimga kiyim tiktirib berib qildi. Endi bizadan shu syomka qilib, montaj qilib ekranlarda ko'rsatdi, elga ko'rsatish nima ish qildi shu qiz. Yo, xomiy bo'ldi ikkita konsert. O'zaro manfaat. O'zaro, ha. Vzaimovygodniy. Ha, shunaqa. Malik emas. Lapiola. Lapiola bilan soy bitta joy o'zi. Ha. Bitta joy. Bittingiz odamniki. Ha, bitta odamniki. Mana birinchi soyni ochdi, keyin Lapiolani ochdi. Bitta odamniki. Endi o'sha yerdan Yashil Mirza teatrida xomiyni qilishdi. Endi nomi yangi bo'lganicha o'tdi, ketishga majbur bo'ldi. Chunki soy mana ham bitta deb o'tdi, rasa reklama qildi, kiptirib keltirib. Lapiola bo'ldi. Maniki emas, mehmonman, aziz mehmonman, har doim siylashadi boshqa. Shuning xonandalikka boshlab ko'rdingiz, lekin jim ketdingiz. Yo'nalishga sodiq qolingan komedik duetlar hozircha yangrayapti, omadli chiqdi Rahimxon bilan. Birinchisidan da ikkinchisi yaxshi chiqdi, uyoqlari ham zo'r bo'lsa. O'zi umuman sizni mana mana shu duetdan keyin hech fikr keldimi, qaysidir xonanda bilan duet kuylash yana mana shu komedik yo'nalishda? Men o'sha Shohrux bilan, Shohrux rapper bilan bu klublarda ashulaytib anaqa yurgan paytda g'ashim klubida qilishdik tadbirlar. O'shanda Instagramda hamma Shohrux rapper ashulasini aytgan, men o'zim aytdim Shohruxga, davay birga duet qilamiz deb Shohrux rapperga. Lekin har bir fikr kelishilmadi. O'zimning yo'limdan kelib chiqib xohlamayman seriyozni ashula aytishni. Hozir tariqasida agar masalan yo'na, masalan, qolayman bojalar bilan aytishni ashula. Tohir Sodiqovni afsonaviy degan, yoshligimizdan katta bo'lganmiz, ashulalar Tohir Sodiqov bilan aytgim keladi. Qanaqa men hozirgi burib boshqacha qilib yaxshi ko'raman. Endi ko'proq masalan Laylo Masman degan o'zi bitta o'zim ashulam bor. O'sha u bilan hozirgi duetlarni solishtirsam, bu qiziqroq bo'ladi. Demak, men qiziqroq, komediyaroq ashula aytishim kerak ekan deb hisoblayapman-da. Laylo Masman qo'shig'ingizni men menga yoqqan, to'g'risi yaxshi chiqqan, shular hozir ham unga klip olib chiqarsangiz bo'ladi-ku. O'sha paytda harakat qildim, o'sha chiqarilgan paytda o'sha tashvish bo'lganda uyda. A, hozir nima halol beradi? Hozir halol, endi undan ham zo'r narsa qilishga harakat qildim. Chunki men odam o'zi masalan san'atkor bo'lgandan keyin, bu ishni nima qilmaydi desa, bu uyda daftarimiz bor, she'rlar yozib qo'yamiz, yoki bitta narsa ketib qolsa yozib qo'yadigan o'sha bagaj bo'ladi-ku. 3-4 ta ashulalarni o'zim o'g'irib qo'ygan joyim bor. Tohir Sodiqovdan ham 5 ta ruxsat olgan joyim bor ashulalarga. Ketaman o'zim yurmoqchimda. Masalan, bir xonandaga o'xshab notalarga tushib bir bola qila olmasim mumkin, lekin men qanaqadir taqlidchi sifatida o'zimni yo'limda eta olmayman-da. Biz endi nima desam ekan, bitta o'sha masalan qanaqadir qonuniy yo'lda etmasam ham o'zimni parodiya, yo'nalishlar, obrazlar orqali o'zingizni talqiningizda o'zimni yo'limda aytishga harakat qilishga anaqa qilmanda. Harakat qilsam o'sha yaxshiroq deb tushunyapman o'zim uchun og'irmi. Ana endi biza ijtimoiy tarmoqlar orasida Instagram, Facebook, VKontakte, Odnoklassniki va Twitterda ketgan bu siz bilan bo'ladigan suhbat. Savollar ochig'i ko'p, men endi hozir siz bilan suhbat uyushtirganimda ko'p savollarga javob oldim. Lekin men bitta bir jurnalistka S. Abduazizovna savol beribdilar. Shuni beraman-da, qolganini siz Instagramdan ko'rib, o'zingiz loyiq topganingizni, masalan, ber bo'lgandirmi yoki o'zingizga yoqqani bordir. O'shani nomini aytib, yoqqanini aytasiz-da, menga mana bu savol yoqdi desiz. Jurnalistka Facebook orqali savol beryaptilar Abduazizovna. Hayotimda o'z o'rnimni topdim deb hisoblaysizmi? San'atkor bo'lmaganingizda qaysi kasb egasi bo'lardingiz? Juda ham bir standart savol bo'lgan uchun men bu savolni bermoqdim. Men bu hayotda o'zimni o'rnimni topdim. Chunki meni ona deydigan, meni bog'chadan kelib quchoqlab o'padigan, oyi
tuzumizni sizga mana qo'yni yarashibdi deydigan, hol-ahvolim so'raydigan bolalarim bor. Oilam bor, opa-singlim bor, erim bor, men xursandman. O'zim o'rnim topganim mana shu. Keyin oilamdan yaxshi bo'lib chiqqanimdan keyin men sizlarnikiman. Agar sizlarni oldinglarda sizlar san'atkorim desanglar, men xursandman. San'atkor bo'lmaganingizda kim bo'lishingiz haqida. San'atkor bo'lmaganimda men o'zi to'g'risi prokuror bo'laman deb 3 yil yuridikaga topshirganman, lekin olishmaganman. To'g'ri bo'lishgan edi. Shu so'nggi savol, yana bir savolim, faqat noto'g'ri tushunmang, bu mishmishlardan biri. Har bir ayol borki rashk qiladi, lekin siz turmush o'rtog'ingizni haddan tashqari qizg'anishingiz va uni chiroyli qizlardan himoya qilishingiz rostmi? Hattoki siz haqingizda Halima turmush o'rtog'iga gapirgan qiz bilan mushlashibdi degan gaplar eshitganmiz. Bu gapga qanday qaraysiz yoki shunday bo'lganmi? Bo'lgan. Agar o'sha erim mahallasidagi odamdir-da bu. Ha, bitta shunaqa bo'lib qolgan, jumalaringiz bilan degan sapshenya o'qib qolganman. Kim deb so'rasam, mahallamning qizi degan, akasini sinfdoshi bo'lib chiqqan keyin u qiz. Endi shu paytda ozgina to'poloq kelganman, telefonlar adresini topib uyga borib, yaxshi kelsam, nima bo'ldi deb. O'shanda qizg'anganman, bularni ishdi. Ana endi o'sha Instagramdagi savollarga lozim topganingiz va siz uchun shu Instagramdagi o'shanda bitta savol bor edi, men kecha o'qidim. Ma'nosi bundaqa edi. Agar siz orqaga qaytish kerak bo'lganda, mana shu yashab turgan hayotingizdan nimani olib orqaga qaytish xohlardingiz deganda, ota-onamni hayotligini xohlardim. Mani ham bolalarimni ko'rib tizzalarimda olib, bolamni bolasi deb erkalashlarini xohlardim. Chunki boshqa narsa men uchun topiladigan narsa edi. Ota-onam jigarimdan boshqasini topa olmayman, to'g'risi. A, buni Dilbahor Xon Dila degani berib tadashmasam, vaqtni ortga qaytarish imkoni paydo bo'lsa, Halima hayotingizda kimlarni yoki nimalarni o'zingiz bilan olib qolardingiz va nimalardan voz kechib ketgan bo'lardingiz? Javob uchun oldindan rahmat. Mana shu savol bo'lsa kerak. Shu savolini. Ota-onangiz yosh ketishlariga sabab nima bo'lgan? Adamlar to'satdan o'tib qolganlar, 42 yosh edilar. Tashxis nima bo'lgan? Tashxis infarkt bo'lgan. Endi kattaroq, o'sha paytda men biz endi kichkina edik, juda qiziqmasdi. Shuna o'z bir marta o'tmaslardan oldin hojatga chiqotganlar yiqilib tushganlarini bilganmizdi, zinada qirilib qolganlar. Opam chiqqan o'shanda bir marta infarkt bo'lib o'tdilar deb aytishganda, ikkinchi marta shu ishxonada nazarlar bo'lmagan shopir olib kelgan 16 yil borganlar, mani qo'limda odam o'tib qolganlar. Mana shu o'tirganmiz, shu kristal o'tirganlarda yerga o'tirgan joyini ketib qolganlar. Shu oson jon berganlarda qanaqadir yotib qolaver yurib yoki bunaqa bo'lmagan narsa og'ir bo'lgan, judayam tushkunlikka tushib qolganman, judayam o'tirgan joylarda mana shunaqa bo'lib qolganlar. Ko'zimni ko'zim oldida bo'lib qolganda bu narsa ham onam ham adamdan keyin shunaqa bo'lib qoldi, siqilib ichlariga yutib hamma narsani shundan bo'lib qoldi. Nima qilishdi, yosh o'tib, lekin judayam yosh o'tib ketishdi. O'zi bizani to'yi ham ko'rishmadi boshqa. Masalan, mana qani edi deyman, shu konsertlarga borganda, mana shu birinchi qatorlar orasini olib kelsak. Arman. Bizaniki ham o'tirsa bo'lardi degan narsalar bo'ladi. Bir xil paytda, yaqinda bitta statusga yozdim. Ota-onasi yo'li orzu qilib o'tiradi. Qachon ekan? O'zimni ko'zimni oldim deganlar, ota-onasini xo'rlayapti deganim. O'zimni yonimda bitta narsa bu san'atkor emas, o'z-o'zimni yonimizda deb mana shu behurmatlik. Ota-onasi qo'l ko'targan oqpalarni bor-da, o'shalarni ko'rib, eh, to'g'rasan-da, to'g'risi bor-ku. Misol uchun, ular uchun bo'ldi, qot bo'lgan, o'sha o'lgandan keyin kechdi. Endi biz juda ham yosh qolib ketdik-da, Sardor, tumoli o'g'il yo'q. Qiynalib, masalan, mana shu kunga yetib kelguncha, masalan, mana shu kabi urush qolma, lekin bilib olishsin, men tegmaganga tegmayman. Chunki men hamma narsadan o'tib bo'ldim-da. Menga tegma, san menga bitta yaxshilik qil, masalan 10 ta yaxshilik qilaman deb, bu begonam anaqa boshqa. Men o'zimni kimdir deb ko'rsatib yoki bog'chalik qilma, ko'chada yurgan oddiy bitta farroshga ham mehrimni berib yuborishim mumkin. Ko'cha tozalayotgan, rahimim kelganda, issiq kunda, sovuq kunda ko'pruq tozalagan axlat tashigan bo'ladi-da bu narsa. Bu narsani men bilsam, bilsam, Xudo bilsa bo'ldi. Men kerakman. Men Instagramda o'tirgan, sochibda kiyimingizni gapirgan, o'zicha hijob mana ochuv-ochuv yuribsan deydiganlar ketdim, o'zingizni deydiganlar gapiraveryapti. Bizni o'zizlar ko'rib, meni ko'rmay tushmasan, yoki o'zimni oyog'im, meni oyog'imdan o'zim o'xshatdi, san emas degan narsa bor-da. O'shanga men kunga yetib kelsam oson bo'lmagan, Sardor. Misol uchun, kimlardir mana shu sho'x tarafimmi, yurgan tarafimni, unimni, bunimni gapirish mumkin, lekin shunga kelgunimcha men ozmuncha narsadan
Yani ota-onam mı, erkak toy bo'lmagan mı? Yo'q, biz erkaklik qilishga uspetam qolmadi-da, sarvar. U narsa bo'lmadi-da. Men aytib bersam, unaqa bunaqa achimaydi hech kim. Mana hozirgi kunda ham uyimda bo'layotgan narsani eshitsa, yer kuladigan joylari bor-da. Oilada o'zi hamma katta bo'lib aqlli bo'ldi. O'shaning uchun men to'rt topa singlim ona sher deb yozaman ahamiyat berganmiz. Ona sher. Chunki biz sher bo'lib ketdik-da. Bizga hech kim turmadi-da, sarvar. Mana shunda o'shib oldi. Ashimdi Usmonova, mashin marjonalarimizning yaxshi ularlari bor-ku. Qizlar qamoqda o'tirgan paytda mashin shuna chiqdi-da. Men uchun aytilganda men shunaqa yig'lardim-da, o'sha shuna eshitdim. Qo'lni qo'lga bersak marjonalarimiz, men shulardan uzilib ketdim deganman-da. Chunki mana shunaqa sharoit bo'lib qolganda men qiynalib ketganman-da. Men yetkiz bera olmayman, hech kimim yo'q. Men shunday darajada shunaqa payt bo'ldi. Bolalarim ham tashab chiqib ketdi desator jigarim uchun. Osmon etardi. Aya qara ota-onang bor. Ota-ona topilgan jigar topilmaydi. Erta ko'chada bolang belingda chiqib ketsa, boshqa narsa jigar tiryanaqa bo'ladi degan. Men yomon qiynaldim lekin. Hech kimga bildirmadim lekin. Mana bu joyi ko'z yoshim bo'lib qo'ymasanglar mayli. Lekin juda qiynalib ketdim deb. Men uni o'zim uchun bilaman. Hamma oldi kulib yurishi mumkin, baqirib yurishi mumkin.
5 yil bu uzoq emas, mash yilda qilish kerak emas. Demak, Instagram olamidagi sizga yoqqan savol sohibasi shu Dilbarxon Dilani vaqtni orqaga qaytarish imkoniyati bo'lsa, Halima hayotingizda kimlarni yoki nimalarni o'z bilan olib qolardingiz-u, nimalardan voz kechib ketgan bo'lardingiz? Dilbarxonga bergan savolingiz uchun rahmat. Erishmagan narsalarimni qanaqadir sonligi bo'lsa ham orqaga qaytartirganingiz uchun sizga rahmat. Chiroyli savol bo'ldi, kutilmagan savol bo'ldi. Rahmat sizga e'tibor uchun. Misol uchun meni kuzatuvchilar, misol uchun Adnoklassnikida ham bormi? Lekin Facebook, Twitterlarda yo'qman o'zi, bitta Instagramda bormi? Kuzatuvchilar, misol uchun men qo'ygan, ana nima san ularga qilasanlar shu narsani deyishdi emas. Men qo'ygan narsani sizlar loyiq ko'rsanglar, yoqsa yoqmasa fikringizni qoldirishga shart emas. Menga yomon gaplar gapirib, boshqa men temasanglar temayman. Men shu gapni aytaman dedim o'zi, chunki misol uchun nol rasmsiz o'tirgan odamlar ko'proq gapiradi, chunki yangi profil ochiladi, kimnidir nomidan, kimnidir g'ashiga tegib qo'ydimmi bilmayman. Lekin har holda men ko'chaga chiqib, masalan, tijorat restoranga kirib olib, bir ikkita san'atkorlar bor, mana ham Rossiya yomonlagan san'atkorlar bor. O'sha san'atkorlarga o'xshab o'tirib olib, xalq ichida jindini yoqib olib, agitatsiya qilib, birov to'g'risida gapirmayman. Menga emas, men birovni gapirishga hali yoshlik qilaman, chunki men hali oldinda qancha ishim bor. Qancha qo'yni yirtishim kerakdir. Просто просьба deydi, просьба. Menga temanglar. Aslida tem. Men qo'limdan kelgancha yaxshilik qilib, sho'x narsalar qilib, sizlar shuna ko'nglini olmoqchi bo'laman. Misol uchun kutilmagan, misol uchun bitta kiyim kiysam, nechta xotinlar yozadi, misol uchun, "Ha, kiydingiz boshqa qilib, o'tirib chizaman shu narsani." Yoqqan narsani o'ylayman, deb misol so'zda topaman. Misol uchun, ertaga palon san'atkorlar etishim kerak bo'lmagan narsani ham o'zim uchun qoralab qo'yaman. Nima uchun? Mana shu xalq uchun. Bolalar, masalan, bolalarimni oyasi televizorda ko'rsatsiz, o'rtog'imni onasi tanirgan yoki bandisi, menga o'shani o'zi bitta bolamni gapi yetadi, yoki qo'shnimni bolalarini gapi yetadi. Hali 30 million aholidan bitta narsa emas, mana shuncha hozir ham aytib o'tirdim, shu 80 ta kommentdan 75 tasiga yaxshi gapiruvchi uchun rahmat, yomon gapiruvchi mandan ham zo'r bo'lib yurisin, mandan ham takkoy bo'lib yurisin, men xursandman, mani esdan chiqarib yuborishsa bo'ldi. Bir marta aytdimu, bittasi qichi o'qiyapti, shunaqa ochib yuboraman dedi, aytdimi? O'shalar qilgan u ishni men bilaman. Artistlar. Men просто sizga men keyin eting deydilar, men aytmadim. Buni hamma narsani payti borda, o'zi gapiradigan. Chunki yonidagilar bir-bir bilan urush qolgandan keyin menga telefon qil, ana narsa menga yozdi degan joylari bo'lganda. Bo'ldi, och bo'lganda bir-birini. O'zi jo'natgan. Ikkalasini ham ketmagan. Yo'q. Qo'ying aka degan, qo'ydim. Ha, o'zing qo'y deding-ku dedim-da, men olaman sen. Yo'q, shunaqa odamga ketib bordi onam. Qarasa, otdi shadi. Oradan hafta o'tdi. Aka dur. Yozaman, yaxshimisiz, kimsiz? Endi tem bo'lib ketdi, bu to'g'risida olmoqchimasdim, просто o'zingizsiz, xola bo'lsin. Sizni sharofatingiz bilan. Bu aqo o'zing etding, turibdi dedingizki, o'zing qo'y dedi. Yo, nima manda yana xabar bo'lish kerak, men tushunmayman. Yomon aylanda teni. O'zing tushunib qolsan shu narsa, qolib olsan, keyin yana boshqalarni ayblash. Men shu narsani hech ham tushunmayman shu o'zingizga borib. Sami plus, potom sami plus. Onam lestan chiqqan tin triga qilib qo'yishadi. Endi uni oxirgacha ishga qo'yib o'tirish kerak-da. O'zi boshlab qo'yadi-da, natijasi ne to'g'ri ketib qolsa, aybdor boshqalar bo'ladi. Nima qilmasdi? Sizga masala o'qigan to'g'ri boshlatdi. Zo'r edi. Eski instan o'zi juda fayzli bo'lganda o'zi. Ha, ketdimi yana nima? Ha? Yana naqa bunaqa qolsa. Hayotda o'zim o'rnimni qo'ydim, chunki baxtliman, oilam bor, bolalarim bor. Boshdan o'zim o'rnimni topdim-ku, qo'ydim debordingiz. O'zim o'rnimni topdim. O'zingiz qo'yilgan bo'ldingiz. Topdim. Men o'zimni hayotda o'zim qo'ydimmi deyapsiz, yo'qmi bor? Bu farzandli bo'lganingizdan keyin bo'lsa kerak. Eshikni yopadi telefonda gaplashayotganda, iltimos.